Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Xo'p, demak darslarimiz davom etadi. Bugungi darsimiz, bugungi mavzuyimiz tokovaya petla haqida bo'ladi. Demak, tokovaya petla. Bu nima o'zi? Nega buni mavzu qilinayapti? Nega dars qilinayapti? Buni bizani hayotimizda nimalarga ahamiyati bor? Xo'p, tokovaya petla yana ham konkretroq etsak, tokovaya petlalar ko'pdi. Aynan qaysi tokovaya petla desa, buni yana ham aniqroq nomi bor, boshqacha nomi bor. Petla faza 0 deydi. Faza 0. Petla faza 0 ham deyiladi bu. Bu bo'lay yana ham bir nuqtaga fokuslab, ya'ni ham aniqroq aytilgan ismi, nomi bunaqa. Xo'p, buni o'zbekchasi nima bo'ladi desa, endi petla o'zbekchada sirtmoq bo'lar ekan. Sirtmoq bu sal bizaga tushmayapti mana, yana bu tillani o'zini xossalarida grammatikani, o'zi umuman iboralarni ikkita tilni bir-biriga tarjima qilganda o'g'irgandagi nüanslarga taqaladi. Hamma narsa ham bukvalni tarjima qilib bo'lmaydi. Tarjima tomonidan petla sirtmoq bo'ladi. Bilmadim, sirtmoq degan so'z qay darajada tushadi bu termin. Halqa deyish mumkin, sirtmoq, keling sirtmoq bo'lsin. Sirtmoq ham juda noto'g'ri tushmagan bo'ladi sirtmoq ma'nosi ham. To'k sirtmog'i yoki faza 0 sirtmog'i ham deyiladi. Hozir buni dars davomida tushunib olasizlar, nima deyilyapti bu yerda. Xo'p, chizamiz. Demak, faza va 0 bo'lsa, bu buni ma'nosi mana tipi. Tipidan kabel chiqdi, stalbaga ko'tarildi. Kabel chiqdi, 3 ta faza, 1 ta 0 bo'lib stalbada yurdi. Mana bu yerda bitta xonadon bor, o'ziga traversiga bitta faza 0 A dan A 0 lab tushdi. Mana bu yerda yana ko'chani narigi betida boshqa bir xonadon B bilan 0 dan olib tushdi. Ko'chani oxirrog'ida yana bitta xonadon stalbadan go unisidan, go bunisidan olib tarqatilgan bo'ladi. Hamma bitta fazaga o'tirib qolib, o'sha faza juda ham yuklanib ketmasligi uchun shuni o'rnatgan reys xodimlari, umuman elektrifikatsiya qilayotgan komanda boshidanoq nima qiladi? Va ularni boshlig'i aytadiki, qaranglar, iloji boricha simmetrik taqsimlaylar. Bitta fazaga ko'p kam bo'lib ketib qolmasin deb. Va mana ko'cha bo'lsa, ikkita tomoni bor ko'chani. O'ng tomon birinchi xonadon A dan olib tush. Bu B dan ber, unisiga C dan. A, B, C qilib, mana shunaqa qilib uylar ulab qo'yilgan bo'lardi, taqsimlab. Mana shunaqa bir mahalla, faraz qilinglar, mahallani mana tipi, transformator. Chiqdi, stalbadan ketyapti, mana xonadonlarga tushirib qo'yilgan. O'sha xonadonning ichiga kirgan, elektr hisoblagichdan o'tgan, elektr hisoblagichdan keyin vodnoy. Vodnoy modulnimi u litoy korpusi farqi yo'q. Vodnoy avtomatdan o'tgan va o'zini bir qator modulli avtomatlari bor. Bittasi konditsionerga ketgan, ikkitasi oshxonaga ketgan, ikkitasi hammomga ketgan. Nega ikkita desa, kir mashinaga alohida ketgan, hammomga alohida ketgan. Masalan, mana bu bolalarning xonasi, mana bu ikkinchi etajga ketgan bir qator avtomat o'chirgichlar turibdi. Mana xonadon. Bu ham deyarli shunaqa, bu ham deyarli shunaqa. Umuman mahalladagi kartina shu. Mahalladagi kartina shu. Ana endi tokovaya petla deb nima nazarda tutilyapti? Qaysi bu halqa? Qaysi sirtmoq bu? Buni ma'nosi nima desa, keling mana bu chalg'itmasin. Demak, bitta xonadondagi kartina shu butun mahallaniga teng kuchli. Bitta xonadondagi voqeani, bitta xonadonda
sodir bo'layotgan voqealar, bitta xonadondagi kartinani ko'rib chiqsak, ana o'sha butun mahallaga teng kuchli bo'ladi. Bitta xonadonga nisbatan olsak nima bo'ldi? Mana bitta faza 0, tepadan odatda faza bilan 0 chiqmaydi. Sizlarga nagladnik bo'lsin, yaqqolroq tushunarli bo'lishi uchun shunaqa deb faraz qilinglar, mana faza 0. Ana xonadonga keldi. Elektr hisoblagichga kiradi albatta, birinchi o'rinda. Faza 0 kirdi. Faza 0 chiqdi. Ketdi bu yoq mana. O'zini guruhda avtomatlari. Demak, mana bu faza. Mana bu 0. Neytral 0. Va mana vodnoy avtomat desak, mana bu yerda vodnoy avtomat desak, bundan keyin boshqa avtomatlarga tarqadi desak, mana shuni petla deb shuni nazar tutilyapti. Petla faza 0 yoki Tokyo petla ham shuni o'zi bir xil. Bu bunga teng. Sinonim gaplar. Tokyo petla yoki petla faza 0 deb mana bu sirtmoq nazarda tutilyapti mana. Ajrashish uchun qizilda chizing petlani chegarasini. Mana petla. O'tdi. Aylanib, hamma narsani aylanib, nima bo'ldi? 0 dan qaytib keldi. Tushundinglar? Bitta fazaga nisbatan faza bordi, aniq bir trajektoriyada borib, qaytib joyiga keldi. Mana shuni Tokyo petla yoki petla faza 0 deydi. Shuni. Yana ham nagladnik bo'lsin. Sizlarga yaqqolroq bo'lishi uchun, demak, TPni transformatori EDS EUK manbai deb qarayman. EUK manbai deb. Mana xuddi boyiga mahallani borgan sari londaro qilib prinsipialni sxemaga olib kelganman-da tasavvuringlar uchun. Sirasi bunaqa chizmadimki, tasavvur qilish qiyin bo'lib qoladi deb ba'zilarga. O'sha mahallani o'zi. Demak, bitta mahalla, TP va mahalla 3ta, 4ta ko'cha, 8ta, 80ta xonadon, bu ko'chada 60ta xonadon, bu ko'chada bog'cha ham bor ekan va bitta TP'dan transformatordan chiqdi 3ta faza 0 ketdi stalbadan. 2ga ajrab, yarmi o'ng tomonga, yarmi chap tomonga ketdi, xonadonlar oldi, bog'cha oldi, mana mana shu qandaydir maydondagi iste'molchilarni ta'minlab turibdi. Kartina shu, umumiy kartina shu. Ana endi shuni biz bitta xonadonni, TP'ni yonida turgan bitta xonadonga nisbatan olsak, butun kartina mana shu masshtabni kengaytirilgani. Bir nechtasi-da. Hammasini globalni qarash shart emas. Bitta joyini ajratib olsak, shu qolgan joylarga ham teng kuchli bo'ladi. Mana ajratib oldik, chizdik, qizil bilan chizdim. Yana ham shuni prinsipial sxemaga olib kelsam, demak mana tarmoq bo'lsa, faza 0 chiqdi-da. Boyiga stalbada o'zi yonma-yon ketganim bilan bunaqa chizyapman. Chiqdi-da. Chiqdi-da. Demak, mana o'sha avtomat va mana o'sha nagruzka, va mana shuni petla deydi. Bu yoq razrifda ulanmagan, ulangan, transformator ichida ulangan. Ulanmay iloji yo'q. Aytildi, tok faqat yopiq konturda oqadi. Razrif bo'lgan joyda tok oqmaydi. Tupikovi joyda tok oqmaydi. Tok boshi berk ko'chaga, tupik ko'cha, ba'zi mahallalarning ko'chasi bor. Aylanib boshqa ko'chalarga o'tib ketaveradi, ba'zi ko'chalar bor, boradi-da to'xtaydi. Bu tupik ko'cha deyiladi, boshi berk ko'cha. Chiqib ketishi yo'q. Tok ham tupik ko'chada oqolmaydi. Albatta bu yog'ini ne chizmadim? Bu yog'i o'zi transformatorni ichidagi chulg'an. Mana bu yog'ini ham chizib qo'yi. Tasavvur yana ham. Transformator masalan men A fazani bitta xonadon, bitta TP'ni ajratib olaman mavzu uchun. Bitta xonadon, bitta TP'ni ajratib olaman mavzu uchun. Xonadon bir fazalik. Shuni A faza deylik mana. A faza. Faza A, A faza.
Demak kontur yopiqmi? Yopiq. Qanaqa yopiq? A faza transformatori, transformatori ichidagi A, B, C uchta chulg'amini A faza chulg'amida bu tutashadi, yopiladi mana. Mana tok hamisha halqa zamknutiy joyda oqadi. Mana shuni petla faza 0 deydi, tokvay petla deydi. Mana bu avtomatni chunki mavzuyimizni avtomat o'chirgichlarga daxli bo'lgani uchun, o'zi ushangi daxli bo'lgani uchun bundan oldingi darslarimiz avtomat o'chirgichlar, mana bundan bitta oldingi darsimiz qo'shimcha savollarga javoblar degan darsimizda ham avtomat o'chirgich ustidagi yozuvlar, kategoriya, B kategoriya, C kategoriya, nima edi? B kategoriya 3 baravardan 5 baravargacha nominal toki bo'lganda boyiga elektromagnit uzgichi ishga tushib ketardi. C-dachi kattaroq edi, 5-10 baravar edi. Ha? 4-dagi shunaqa qilingan edi. Bu haqida gaplashdik yetarlicha. Mana shunga kosvenni bu mavzuni aloqasi bo'lgani uchun mana avtomatni alohida chizdim va butun uyni men bitta nagruzka qo'yardim. Nagruzka ya'ni. Buni prinsipialni sxemasi shu. TP uy deganimiz, xonadon deganimiz mana. O'z avtomat chizilmaydi. Bunaq qilib men sizlarga tushunarli bo'lishi uchun mavzu uchun chizyapman mana. TP dan faza va 0 chiqdi, 0 to'g'ri yonma-yon chiqadi. Stalbada billa yuradi men. Xuddiki faza chiqib stalbadan borib, keyin 0 yerga ko'milib qaytib kelgandek qilib chizdim-da bu yerda. Aslida bunaqa emas hayotda. Tushunishingiz uchun. Farqi yo'q, buni hozir yana mana bu yerga qaytarib olib chiqib, mana buni yonma-yon qilsam tushunmay qolasizlar-da. Petla ko'rinib turishi uchun xuddi yerga ko'milib kelingan, yerdan tashab qo'yilgan shundoq. Mumkinmi shunaqa ham? Masalan, bitta xonadonda stalbadan faza 0 kelmaganda, TP'dan chiqib stalbadan faza kelibdi-da, bunda kirib xonadonni ichidan o'tib shitlardan 0 yana qaytib stalbaga chiqmabdi-da, yer bilan tashab qo'yib TP'ga olib borib qo'yilgan ekan. Mumkinmi shunaqa qilsa ham ishlayveradi xonadon. Shunaqa deb faraz qilinglar, shu yerda petlarni kartinasi yaxshi chiziladi-da. Mana petla. Sirtmoq degani shu. Tok sirtmog'i mana shu. Faza 0 sirtmog'i mana shu. Va hop nega bu yerda aynan petla so'zi ishlatilyapti? Nega tsep emas, zanjir emas? Nima zanjir desa bo'lmasmidi? Bu zanjir emasmi elektrik? Zanjir ham yopiq konturda oqadi. Zanjir ham tupik ko'chada oqmaydi, bir yog'inimda ulanmay tursa oqmaydi. Hamisha zanjir bosh oxiri ulanib turishi kerak tok oqishi uchun. Nega bu yerda zanjir so'zi ishlatilmayapti? Nega tok va tsep? Tsep faza 0 demayapti-da ruschasiga. Faza 0 zanjiri, tok zanjiri demayapti. Bu ham zanjiru, tok zanjiri desa ham bo'ladi-yu buni. Faza 0 zanjiri desa ham bo'ladi, bu ham zanjirlik xossasi bor-u. Nega aynan petla sirtmoq deyilyapti? Va shunga urg'u berilyapti desa, buni sababi zanjir bo'lay global termin. Zanjir deganda bor-u, zanjir aynan bitta halqani ifoda qilmaydi ko'pincha. Zanjirlar bo'ladi. Mana faza keladi-da, bitta nagruzkadan o'tib bu yoqqa, yana tarqab ketib parallel bu yoqda yana bunaqasiga shoxlab ketgan bo'lishi mumkin. Mana hamnaqa shoxlab ketib hammasi bitta bo'lib zanjirni shoxlab ketgan bo'lishi mumkin. Juda uzoq joylarda, har xil joylarda aylanib nechtadir ketma-ket turgan zanj anaqa nagruzkalardan o'tishi mumkin, parallel o'tishi mumkin. Shuning uchun zanjir so'zi tok zanjiri, faza 0 zanjiri degan so'z globalroq bo'lgani uchun masalaga, kartinaga bo'lib fokuslangan, bo'lib bitta nuqtada ayni o'shanga e'tiborni qarata olmagani uchun zanjir termini ma'no jihatidan butga qo'llasa bo'lsa-da, tok zanjiri deyilmadiki, tok zanjiri globalroq, tok zanjiri aytilaveradi. Zanjir deb juda katta oblastlarni, maydonlardagi elektrlashib turgan joylarni aytaveradi zanjir deb. Va bir necha ko'chalarga shoxlab ketgan, bir necha TP'larga shoxlab ketgan, mana bular hammasi zanjir. Bu yerda lokalni bitta halqaga qaraganimiz uchun bu yerda petla so'zi yanada mosroq bo'lgani uchun aynan petla tanlandi. Men tanlamadim.
o'zi darsliklarda butun dunyoda shu tanlandi, petla deb. Petla kartinani yaqqolroq ifodalaydi, kartinani bitta joyiga nisbatan qaraladi, bitta xalqaga. EUK manbasi va nagruzka, o'sha nagruzkani ulab turgan ikkita o'tkazgich. EUK manbasi, nagruzka bo'l, bitta nagruzka va o'shani ulab turgan mana kichkina lakanla bitta xalqaga bo'lib fokuslangan qarashimiz uchun bizga petla so'zi mos tushadi. Chunki petlani boshi oxiri ko'rinib turadi. Mana yana bitta sabab. Petla so'zi ma'no jihatidan sirtmoq so'zi hamma tomoni ko'rinib turganligini ifoda qiladi. So'zni o'zi, bu endi o'zbek tili grammat, hozir o'zbek tili adabiyoti grammatik tomondan men aytaman buni. Sirtmoq so'zi, sirtmoq so'zi kartinada hamma yog'i ko'rinib turgan narsaga dalolat qiladi-da. Xuddiki mana sirtmoq odamni ham sirtmoqga olsa-da dorga. Dorga osganda yoki mana odam bor. Odam bor. Mana bu sirtmoq. Va kinolarda ko'rganmiz, dorga olsa-da odamlarni, Xudo saqlasin avvalo olib kelib bo'yniga solganda sirtmoq bino bo'lib turadi-da mana. Ko'rinib turadi mana. Butun bo'ynini bir aylanib kelgan joyida tutashib, uni tortsa siqib kelishi ko'rinib turadi-da. Shuning uchun shunaqa manzarani ko'rgan hammasi sirtmoqqa tushibdi. Ye bo'yniga sirtmoq tortishyapti deydi. Yoki qopqonlar bor, yovvoyi hayvonlarni tutadigan yerga mundoq sirtmoq yasiydi-da. Mana bu yerga bitta shoh kami nimagadir ilib, mana bitta arqon qiladimi, pujina mexanizmi bo'ladi-da, bir narsaga tegib ketsa siltab keskin bu yoqqa mana otilib ketadi-da, o'zi bilan birga sirtmoqni tortadi-da. Shu paytda butga oyog'ini qo'ygan bir o'rmon hayvoni bo'ynini cho'zganmi, oyog'ini qo'yganmi? Siltab tortganda sirtmoqqa qo'shilib, tortilib tepaga osilib qoladi, chiqib keta olmay, oyog'idan osilib qoladi. Mana bu ham sirtmoq, mana. Sirtmoq xalqa bo'ladi, so'zni o'zi ma'nosi shuki, xalqa bo'ladi va ko'rinib turadi hamma yoqqa, xalqani. Va hech kim va bo'ynimga bunda sirtmoq bo'lsa, ana bo'yni sirtmoqqa tushibdi deydi, lekin uzun bu yoqdan kelgan arqonga bo'ynimni bunda qo'yib tursam, arqonga o'tib ketganda ko'rinmayapti. Bu yoqqa ham, bu yoqqa ham ko'rinmayapti. Arqonga bunda qo'ysam, mana bo'yniga sirtmoq qo'yishdi. Sirtmoq tortilyapti bo'yniga demaydi hech kim, nimaga? Bunda dumaloq bo'lib sirtmoq ko'rinmayapti-da, xatiya bu ham sirtmoq bo'lishi mumkin. Xatiya bu ham sirtmoq bo'lishi mumkin. Xuddi shu sirtmoqni kelib turib va juda uzoqdan aylangan, u bu yoqdan aylanganda u tepada tutashgan. Uzun bo'lib u tepada qattadir tutashgan. Bu yog'i faqat juda uzoqdan kelyapti-da, bu ham sirtmoq o'zi. Katta sirtmoq bu ham. Lekin hech kim buni sirtmoq demaydi-da, ko'rinishiga qarab. Shotni o'zida mundoq lakanni, mundoq qamrab olsa sirtmoq deydi. Shuning uchun men o'zlarni uslubga ko'ra, o'zlarni dars uslubimizga ko'ra nomlarga ham to'xtalganim uchun nima buni lug'aviy ma'nosi va nega sirtmoq so'zi tanlandi? Nega tepa emas? Nega to'k zanjir emas? Zanjir ham xalqa. Xuddi boyiga gapdi, sirtmoq zanjir boshi oxirini ko'rsatmaydi. Zanjir globalroq narsa. Zanjir degan so'z to'k va tep, to'k zanjiri degan so'z boshi oxiri aniq emas. Bu bo'lay katta masshtabdagi globalroq so'zda bu. Xuddi boyiga o'xshab, o'zi bu ham zanjir, sirtmoq o'zi. Uzoqdan kelib bo'ynimni mundoq qilsa, hamma aytadi, mana bu odam tomog'ini mana joyini arqonga qo'yib turibdi, mana bunaqa qilib deydi. Mana bunday bo'lsa-chi, ko'rinib tursa-chi, u sirtmoq dorga osishyaptimi deydi hamma. Mana zanjir ko'rinmaydi-da, zanjirning narigi uchlari ko'rinmaydi. Lekin aniq, u ham sirtmoq. Zanjir ham o'zi sirtmoq. Yoki teskarisi, sirtmoq ham o'zi zanjir, sirtmoq ham. Mana bu to'k zanjiri desa ham bo'ladi buni aslida. Yoki o'sha global
bosh oxiri ko'rinmaydigan kattaroq maydondagi zanjirni ham buning ham sirtmoq deb qarasa bo'ladi. Ba'zi ulanganu. U ham xalqayu baribir. Lekin bu global bosh oxirini o'ziga ko'rsatmagani uchun uzoq yo'lda shohlab ketgan, parallel ketma-ket bo'lib ketgani uchun buni zanjir deyuriladi. Lakanni bosh oxiri ko'rinib, shunday qamrab olgani bilinib turgan narsani sirtmoq deb qaraladi. Shuning uchun ham shu so'z tanlandi. Tok va petla, tok sirtmog'i yoki faza nol sirtmog'i deyildi. Va lug'aviy ma'no ketdi, tushunarli. Xo'p, bizaga buni nima ahamiyati bor hayotimizda? Nega buni misol qo'yamiz? Nega misol qo'yamiz? Xo'p. O'sha eng mashhur Ohm qonunini yozamiz, va tok kuchi kuchlanishga to'g'ri proporsional va mana shu tok oqib turgan zanjirni petlaga nisbatan gapirsak endi. Zanjir sirtmoq to'y zanjir deyman. Sirtmoq. Sirtmoq deymiz. Mana shu sirtmoqda oqayotgan tok. Shu yerdagi kuchlanishi qiymatiga va sirtmoqni qarshiligiga bog'liq. Formulasi bunaqa. Shu paytgacha gaplashib keldikki, biz xuddi transformator, mana bu transformator. Sxemada bunaqa ko'ringani bilan mana bu o'zi TP'ni ichi. TP'ni ichi. Mana bu ikkita narsa 0 bilan fazani flajogi. Va rezbali shpilkada nima turadi? Burab qo'yilgan flajog turadi. Mana bu kattaroq yuzida qotirish mumkin bo'lsin deb 3 talab rezbasi bor. Va latunni katta flajog turadi. Shinalar nima qilsin? Katta yuzida teginsin buniga deb. Chunki bu yerda 630 bo'lsa 900 amper tok oqadi. 900 amper. Mana shu A fazani flajogi, B, C ni flajogi bor va 0 liki bor. Mana A fazani flajogi va 0. TP'ni ichidagi narsani men chizyapman aslida bu yerga. TP'ni ichidagi. Bitta xonadonga borib kelyapti. Xonadon ham bu yerda obraz. O'sha xonadon deganim ishlab chiqarish sexi bo'lishi mumkin, zavodi bo'lishi mumkin, maktab, bog'cha, universitet binosi, yana nima, kerak bo'lsa shahar ham kiraveradi, uslovnida. Lekin bog'cha, zavod, shahar demayotganimni sababi ana o'tdi yana tarmoqlab ketgani uchun petla so'zidan chiqib ketib qoladi-da, ko'proq zanjirga o'tib ketadi. Petlada ajratib olish kerak. Lakanni bittagina halqani ajratib olib, o'shanga nisbatan qarash kerak. Petla mavzusiga tushish uchun. Mana petla mavzusiga tushish uchun bitta xonadonni ajratib oldik. TP'dan chiqqan A fazada o'tirgan ekan, bir yog'i nolda o'tirgan ekan. Mana o'sha xonadon. Ajratib oldik. Shu paytgacha bizga nuqul karotki bo'lsa, karotki ham uyda qisqa tutashuv bo'lsa, tok oshib ketadi. Nimaga desa, qisqa tutashuvda qarshilik keskin tushib ketadi-da, mana bir qisqa tutashuv, mana bu joyi bu joyiga teginib ketib qoladi deganida, qarshilikni aylanib o'tib. Qarshilik orqali emas-da, shu yerda o'zida teginib ketib qolsa, mana bu stalbadagi simni qarshiligi o'ta kichkinaligidan mana bu qarshilik mahrajda turgan qarshilik o'ta kichkinaligidan 0 ga yaqinligidan nima bo'ladi? Tok birdan raketaga o'xshab uchib ketadi deyildi tepaga. Doli sekundlarda ketadi 500 amper, 800, 1000 amper deb. Hattoki 6000 amperlarga chiqishi mumkin ekanki, modulni avtomat ustiga yozib qo'yibdi. 6000 amperda ham otib beradi, oxiriga otishi bo'ladi faqat. Oxiriga otishi shu. Shuni otadi, o'ladi o'zi ham. Hattoki 6000 amperga ham chiqishi mumkin ekanki, avtomatga yoz, bo'lmasa yozmasdi-yu. Nima qiladi u chiqmaydigan amperlarni yozib qo'yib. Qisqa tutashuv paytida tok hattoki 10000 amperga ham chiqib ketar ekanki, avtomatga yozdi uni ham. Va hattoki litoy korpus avtomatga nima deb yozibdi? Tok current servisini 18000 amper deb yozibdi.
dahshatli raqam. Nega yozyapti? Hayotda uchramasa, hech qachon bu amperlarga chiqmasa, nimaga yozyapti buni ustiga? Pechat qilib, nega dokumentatsiyalarda ko'rsatyapti? Ma'nosiz ish bo'lamidi? Demak, nima bo'ladi? Chiqadi. Ba'zida to'p shu qiymatlarga chiqadi. Qachon? Qisqa tutashuv bo'lib, kattagina kuchlanish suratdagi deyarli 0 ga yaqin. 0.00003 ta 0 dan keyin 1 ohmlik o'ta kichkina qarshilikli zanjirga bo'linganda tok shiddat bilan tepaga ketadi. Oddiy arifmetika bu yo'q. Va har qanday sonni 0 ga bo'lsa cheksiz bo'ladi. Qarshilik 0 emas, 0 ga yaqin, 0 emas. 0 ga yaqin bo'lgani uchun bu ham cheksiz bo'lmaydi. 10.000 bo'ladi, 18.000 bo'ladi, 25.000 bo'ladi, 30.000 bo'lar amper. Chunki qarshilik 0 emas-da, lekin juda kichkina. Qachon kichkina bo'ladi? Qisqa tutashuv bo'lsa, ya'ni mana bu qarshilikni aylanib o'tib ketib qolsa, bu yoqdan o'tib ketib qolsa, uni gaplashdik, razvorot qilib ketib olsa, borib o'tirmay. Chunki mana bu qarshilik bu tokka keskin bo'lib ketishiga yo'l qo'ymasdi. Qarshilikning ma'nosi shu o'zi. Uydagi hamma jihozlar o'sha qarshilik. Razvedkaga tiqayotgan hamma jihozlarimiz qarshilik. Shu paytgacha biza yaxshi gumon qilib, ideal holatini olib, nuqul kuchlanishi bor-u. Kuchlanishi konstanta deb keldik. Ya'ni o'zgarmas, 220 mi tarmoqda 220 deb keldik shu paytgacha. Ha? Hamma yoqda ko'rganmiz kuchlanish necha 220 50 Hz chasati. Bizlarning tarmoqni parametri qanaqa desa, bizlarni tarmoq parametri 3 fazalik o'zgaruvchan. Fazni kuchlanishlari 220, lineyni kuchlanishlari 380, 50 Hz chastotaga ega deb keldik har doim. Negadir shuni qabul qilib keldik. Voqelikdachi, aslidachi? Aslida bu har doim ham 220 bo'lmaydi. Ko'rdingmi mana yozlarda hamma konsener qo'ysa transformator tomog'igacha to'lgandan keyin, transformator quvvat bo'yicha tomog'igacha to'lgandan keyin bo'ldi o'zini chiqishida napriženiyani ushlab qola olmaydi, ketadi pastga qarab. Va xuddi bu oldingi misol, men baquvvat odamman, pahlavon odamman. Va qo'limdagi muskullarimning kuchi shu darajadagi o'lchangan, dinamometrda o'lchangan 300 kiloni ko'tara olaman maksimum. Mana shtangistlar, shtanga ko'taradi, olimpiadalarda, televizorda ko'ramiz. Va mana yapon shtangisi deydi, chiqadi qo'linimda oq narsaga, talqqa qo'lini sirg'anmaydigan parashyutga qiladi, chiqadi-da. Shtangani olib va ko'taradi, hamma chapechaladi, 187 kilo deb yozadi. Undan keyin undan ham baqvatlari chiqadi. Necha yuz kilo ko'taradigan. Shunga o'xshab men shunaqa odamman, transformator odam deyapman. 630 kvalik. Mana shu quvvatim bor. Qo'limda muskullarim. Menga 100 kilo shtanga bersa o'ynab kulib, men naqib tashayman. 100 kilo deganim menga 4 tagina xonadon va yoqiv. 4 tagina xonadonda odamlar yashayapti, qolgan xonadonlar odamlar yo'q. Chirpiriq bora mana mana qilib. 10 ta, 30 ta, 50 ta, 80 ta, 100 ta xonadon bo'lib va yukim. Xuddi shtangisni faraz qilinglar, 50 martta ko'tarib tushiryapman-da, har minutda, sekundda emas. Tasavvurga oson bo'lsa, 50 gersi har minutiga 50 martta ko'tarib qo'ya olaman. 50 kiloni bemalol qilaman, 100 ni bemalol qilaman, 200 da ujim mana qilib qolaman. 300 dachi qo'lim qaltirab zo'rg'a bitta ko'taraman, bitta tushiraman-a. Nimaga o'zi mana cheksiz emas-da kuchim. Tonnalarni ham ko'tarolmayman, poyezni ko'tara olmayman-da emas. Transformator liq to'lgandan keyin va zo'rg'a qaltirab ko'tarayotgan odamni shtangasini bu uchiga 1 kilo tosh qo'ysa ham mamlaqa olib ketganida, hattoki o'sha ham bilinib qoladi-da. Boshda bilinmaydi svejiy kuchda. O'zi qaltirab eng oxirgi maksimumini ko'tarayotgan shtangaga mamitki 1 kilolik tosh qo'ysa hamchi ol toshi deb jahli chiqib ketadi buni-da, o'sha ham og'dirib yuboradi. Predelda turibdi-da o'zi. Shunga o'xshab transformator
630 kVA'li transformatorga bo'ldi, 630 kV nagruzga o'tirib olgandan keyin. Bunga har bir qo'yilgan yük boyiga shtangaga 1 kilo tosh qo'ysa, bunday bo'lib ketadi ki, to'g'ri ushlab turish kerak, bunga qarab turibdi xalq, televizorlarga olishyapti. Buni to'g'rilab olgandi. Lekin oldiniga bunday bo'lib ketib qoladi. Bu yog'iga 2 kilo tosh qo'ysa, bunday bo'lib ketib qoladi, buni to'g'rilab oladi keyin. Zo'rg'a. Xuddi shunga o'xshab, transformator tomog'igacha to'lgandan keyin unga endi har bitta ulangan nagruzka boru, buni pasatga ko'lami kuchayib ketadi. Oldiniga pasatga bo'lmaydi. Ya'ni shtangachi 50 kilo, 100 kilo tosh ko'tarib mamla qotganimda kimdir mamki 1 kilo qo'ysa boru, men uni sezmayman. Ko'tarib tushur 2 kilo, 10 kilo sezmayman. Nimaga? Chunki 110 kilo bo'ldi deb bo'lsa, men 300 kilo ko'taradigan kuchim boru. Yana mamla qiyotimman 50 marta bu yog'iga 3 kilo, 5 kilo to'satdan 10 kilo tosh qo'ydi. Men bilmayman uni. 200 kilo uje yukim bo'lib qoldi-da, endi sal menga ham qiyin kechayotdi. O'sha payt 10 kiloni qo'ysa sal og'adi bu yoq, lekin tezda o'zimni to'g'rilayman. Sal og'adi, tezda to'g'rilayman. 300 kilo bo'lib qaltirab o'zi ko'tarayotganimda-chi, 5 kiloli tosh qo'ysa, men bunda olib ketaman-da. Ko'tarib olishim ham qiyin. Shunga o'xshab, transformator tomog'igacha to'lgandan keyin mamma ko'chani qachadadir bitta xonadon bitta dazmolini tiqsa boru, bitta dazmolini tiqsa ham, siraz 1.5 kilovat tiqsa ham, liq to'la bo'lgani uchun nima bo'ladi? Bitta pasatga o'p ketadi. Pasatga shu shtangasini olib ketishi. U anu nima yuk qo'ysa ham o'zini sezdirmay, qanaqa yuk qo'ysa ham siraz o'sha qo'liga kuch berib, shtangani ro'vini ko'tara olmay qoladi o'zi. Pasatga deb shuni aytadi. Pasatga bera boshlaydi. Tomog'igacha to'lgandan keyin boru, tomog'igacha to'lgan tipini ko'chasida o'tirganlar nuqul adnatonni yorug'i sezmay chirog'ida. Nuqul mana bunaqa o'yotadi. Lip. Yana bunday qorong'i bo'ladi. Yana bunday qorong'i bo'ladi. Qo'shnisi tefal choyni qo'ysa ham bunday bo'lib qo'yadi. Nari tomondagi qo'shnisi bitta konsoner yonsa ham bunday bo'lib qo'yadi. Nimaga? Pasatgani seza boshlaydi. Bo'l, tomog'igacha to'ldi-yu. Boyiga yuk tushganda boru, riski bitta o'tirib qoveradi bu. O'tiradi deganimiz bu yerda nima? Aynan 220 volt ushlamay qoladi. Bitta tefal choyni chiqsa, 200 ga bir tushib yana ko'tarilishi mumkin. 630 gacha, 630 dan o'tsa-chi, mana uji peregruz ketyapti-da, peregruz nima bo'ladi? Xuddi hayotiy misol o'zingizlar ham mana yuk shtanga ko'tarib ko'ringlar. Bo'l, oxirgi zo'rg'a ko'taryapti. Endi yana yuk qo'ysa nima bo'ladi? Endi tepaga ko'taraman degan qo'li sekin orqaga ketib qoladi. Siltab tikka ham qila olmaydi. Yuk shunaqa bo'lib ketdiki, nima bo'ladi? Sekin orqaga ketadi. Bo'l, u yog'iga bo'ldi, buni kuch tamom. Faqat orqaga ketadi. Faqat orqaga ketadi. Va tushib ketishi ham mumkin yerga. Men hozirgi aytayotgan voqealar 630 lik rubejga, plankaga chiqquncha bo'lgan voqealar. Mana bu yerda tetijda, bu yerda o'rtacha tomog'igacha to'lish zonasida pasatgani seza boshlaydi. Har birta tefal chiqsa ham lip etib ketadi. Bundan o'tsa-chi? Bundaku lip etib va bu nominalgacha-yu bitta yuk qo'ysangiz, qo'limda olib ketib qolib yo men to'g'ri turishim kerak, mana bunaqa tursam xunuk bo'ladi deb perekos to'g'irlab o'zi to'g'irlab olyapti, lekin bilinib ana. Migina menda emasda, bunda olib ketib, keyin bunda qilyapti. Tefali tiqishim bilan bunda xira bo'lib, o'sha xiraligicha qolib ketmayapti. Bitta xira bo'lib, yarki bo'lib turibotgani shu, bunda qilyapti. 630 dan ham oshsa-chi, endi mana shunaqa ham qila olmaydi. Bu faqat pastga qarab ketib qoladi. Kuchlanishi 200 ga tushadi. 180, 170 bo'l pasayib ketaveradi. Bo'l o'zini quvvatidan ham oshiqib bu kuchlanish endi sobit ushlab tura olmaydi chiqishida. Chunki chiqishidagi kuchlanish transformatorning quvvatiga bog'liq. Umuman necha kvaligiga bog'liq-da. Orqaga qarab ketadi va biz uni guvohi bo'lib turibmiz oxirgi yillarda, hattoki 130 bo'lib yotgan, nima degan narsa bu? 130 volt. Bu g'irt avariya katastrofa bu.
Hatta ki 130 volt kesi çöyatken cahilla var. 220 norma oza buluş kere. 200'ye zorga çidese bölgede, mail 200'ye bir kozyum ilede. Kozyum ile yani mail 130 geçe çöyatken cahilla var. Küçülenmişçe. Hıra böyle. Transformatörü yük otkızıp koyuyor. Kanakı otkızıp koyuyor, yükle vurup. Kanakı yüklendiğinde ne o yüktüse odamlarni soni oshib ketdi, mahallalar kengayib ketdi. Nagruzka ko'payib ketdi. Oldin odamlarning uyida bitta lampochka, bitta xaladinni, bitta televizor bo'lardi. Hozircha ikkita xaladinni, 50 ta lampochka, konditsioner xonada, bu xonada yana bitta konditsioner va kir mashina, uni ham teni bor, suvni isitib oladi, tefal choyni, gazga choq, gaz yoqmayapti hozir, tefal qo'yibdi. Keskin oshib ketdimi? Odam oilalar, xonadonlar soni oshmaganda o'zi nagruzka oshib ketdimi? Oxirgi yillarda. Oldin odamlarning hayoti soddaroqmidi, oldin odamlarning uyida ko'p narsa yo'q edi, to'kli. Bitta xonadonni bitta xaladinni bo'lar, kichkinagina. Bir dona televizori bo'lardi, hamma oilaviy o'shani ko'rardi, unaqa gap yo'q edi oldin. Menga Otalar so'zi yoqmaydi, men ketdim, anu kinoni ko'raman, o'zimni xonamda televizorimda deb yoshlar xonasiga kirib keta olmasdi oldin. Bitta televizor bo'lardi, hamma shu bitta televizorni ko'rardi. Xaladinni bittagina edi, chiroqli ham. Bitta joyda edi, xiraroq chiroqli edi. Kir mashina yo'q, qo'ldi yuvlardi. Konditsioner umuman yo'q edi. Tefal yo'q edi. Bugungi kunni misolida aytsak, katta nagruzkali narsalar yo'q edi-da. 80-yillarda masalan. Hozir keskin oshib ketdimi? Bir tomondan nagruzka o'zi oshib ketdi, har xil narsalar o'ylab ommalashib ketib qolib, konditsionerlar oldin pulga ham yo'q edi. Konditsioner bitta yarimta ministrning uyida bo'lishi mumkin edi, u ham hammasida emas. Va 20 ta davlatni 15 ta ministri bo'lsa, vaziri o'sha 15 tane bir 3 dona vazirni uyidagina konditsioner bo'lishi mumkin edi. Pulga ham yo'q edi narsa. Pulga ham o'zi narsa yo'q edi. Tefal choyni yo'q edi. Katta pul beraman desa ham. Bu narsalar chiqib ommalashib ketgandan keyin nima bo'ldi? Nagruzka karrasiga oshib ketdi. Lekin kabellar, transformatorlar o'sha 80-yil o'rnatilgan. O'lganni ustiga tepgan qilib aholi ham oshib ketdi odamlar. Va Toshkent aholisi ham yaqinda 3 million edi, hozir 6 million masalan. Hammasi nagruzkami? Har bir oila, har bir tug'ilgan chaqaloq, har bir odam, insonga boshqa tomondan ham nagruzka deb qarash mumkin-da. Masalan, mana roddomda bugun men borsam-da roddomga, yaxshimisizlar? Kecha masalan bir kun oldingi chislarda nechta bola tug'ildi sizda desam, voy rosa bola tug'ildi, 80 ta o'g'il, 20 ta qiz tug'ildi, 100 ta chaqaloq tug'ildi deydi u. U o'zini akusherdi u, o'ziga chaqaloq formatida qaraydi. Men nima deyman? 300 vatdan yana 30 kilovat qo'shilibdi deyman tarmoqqa. Men o'zimni formatimda qarayman. Bolaga har bittasiga 300 vat deb qarayman-da, 300 vat deb. Taxminan endi aytaman. Nimaga? Chunki bu albatta uyiga borib kattaroq bo'lib qanchadir nagruzka hosil qiladi-da. Va o'sha bola kiyim kiyadi, kiyimi kir bo'ladi, kir mashinaga tiqiladi, yuviladimi? Shuni kiyimimidi? Shu bola yo'qligida shu kiyim ham yo'qmidi? Bor edi, boshqalar kiyimi bor edi-yu, bor edi. Kiyimga kiyim qo'shildimi? Kir mashina ko'proq ishlayaptimi? Tefal ko'proq qaynayaptimi? Bu maktabga borib, kelib, oy qonni mochdi, abet bormi, nima oqa choy qo'yib bering deganda onasi tefalli bu uchun ham yoqadimi tefalli? Bu uchun ham elektr abagrivatel boyleri bo'lsa, issiq suv ishlaydimi? Yuvinadi-yu bu, cho'miladi. Demak, har bitta odam bizga energetiklarni formatida qaraganda qanchadir nagruzka ekanmi? Ana o'shalar ham oshib ketdi. Umuman yer yuzida oshib ketdi odam. Bu bilan odamni kamaytirish kerak, qirib tashlash kerak demoqchi emasman yana, noto'g'ri tushunib. Chaqaloqga ham ola qarab, qattan ham tug'ilding, san tug'ilmasang tarmoq o'tirib qolmasdi, san tug'ilmasang kuchlanish sal ko'tarilarmidi,
150 voltga demoqchi emasman. Qanaq qilib joylarda kuchlanishlar tushib ketib qoldi, shuni aytaman. Va bu chaqaloqni aybi emas, odamlarni aybi emas. Bu shunga mas'ul odamlarni aybi. Nimaga sen sinxronizatsiya qilib turmading? Odamlarni soniga, nagruzkaga qarab nega tarmoqni modernizatsiya qilib kuchaytirib turmading? Ko'rib turibsan, hozir 80-yil emas. Hozir aholi 21 million, 22, 20 million edi 80-yilda. Butun O'zbekistonda 20 million edi. Hozircha 37 million, yaqinda 2 barobar oshadi, 40 million bo'lsa. 20 million qatdayu 40 million qatda. Hozir 80-yil emas, hozir hammani uyida konditsioner bor, ikkitalab. Hammani uyida kir mashina bor, ichida teni borli, avtomat kir mashinalar hammasining teni bor ichida. Suvni o'zi qo'shadi ular, rejim tanlasangiz, qaynoq rejimga qo'ysangiz va o'zi muzli suvni o'zi isitib oladi ichida tenni ulab. Nimaga san mas'ul odam, chaqaloqni, bu yerda hozir qanaqa ish ketyapti? Bu qilinmayapti-da, chaqaloqlarni kamaytirish kerak. Tug'ilishini, chunki har bir chaqaloq bizaga oshiqcha 500 vat. Odamni kamaytirish kerak. Va tug'ilishga qarshi choralar qilish kerak, ayollarga kam tug', tug'ma, o'zing uchun yashaydigan tashviqotga borish kerak. Menshin aroda bo'lsa kislorod deb boshqa tadbirlar ilgari surilyapti. Ahmoqona tadbirlar. Sen bularni nima, sen tizimini modernizatsiya qilmading. Nagruzka qo'shilgan ekan, nimaga transformatorlarni hammasini kuchliga alishtirmading? Nimaga fiderlarni alishtirmading? Va mana bu darajaga olib kelding. Nimaga? Bilmasmiding shuni, shuni senga prognoz qiladigan mutaxassislaring yo'mi? Bor edi. Ilmiy tekshirish institutlari mana qancha professorlar bor, hamkasblar bor, hamma uni prognoz shu ketish bo'lsa, yaqin 10 yilda mamlakatlar bo'ladi degan prognozlar bo'lgan. Inobatga olinmagan, qolib ketavergan gapi. Xullas bo'larish bo'ldi. Tarmoq mana 130 voltgacha tushib, hamma stabilizator qo'ygan, bardak nima bo'lsa bo'yapti. Ko'ryapsizlar? Nima bo'lsa bo'yapti. Bu hammasi nimadan? Transformator o'ta yuklanib ketganda o'zini nominal pasportiga yozib qo'ygan quvvatdan oshganda kuchlanishi uji orqaga qarab ketish bilan bog'liq. Va mana bizga har doim suhbatlarimizda avtomat karotki bo'lsa B kategoriya bo'lsa, nominali 3 barobardan 5 barobargacha, taxminan o'rtasini olaylik 4 barobar. Va nominali 4 barobariga chiqadi-da, otib yuboradi. Bu unaqa bo'ladi, bu bunaqa bo'ladi, baralla gapirib keldik. Xuddiki kuchlanishimiz formulada konstanta, o'zgarmas, 220 sobit turadigandek. Sobit turmayapti-ku. Bugungi kunga kelib, mana bu yerga endi 220 emas, 130 qo'yinglar voltda. Umuman boshqa qiymat chiqadi. I oldingi tok oldingi I bo'lmaydi. Muayyan petlarni qarshiligida, muayyan petlarni qarshiligida prosta kuchlanish avval 220 edi 80-yillarda. Hozir shu 130 ni qo'yinglar. Bu qiymat natija buni bunga bo'linmasi oddiy arifmetika I ham kichkina bo'lib chiqadi mamlaqa. Oldin mana bunday strelka edi, hozir mana bunday bo'ladi strelka. Va qiymati kamayadi mana. Ko'rdinglar, bu bitta masala, ikkinchi masala. Men o'zi nimaga bu misol tema qilinyapti-ki, qaranglar. Tok kamaysa boru, nima demoqchiman? Umuman tarmoq o'zi kuchlanish abgor bo'lib yotgan joyda. Kuchlanish qulaganda qulab 130 volt bo'lib abgor bo'lib yotgan joyda chiroqlar xira, tefal choynak qaynamaydi, mikrovalnoviy isitmaydi, xaladinning yaxshi ishlamaydi, konditsioner polni ventilyator bo'lib qolgan. Hozir odamlarni juda ko'p odamlarni uyidagi konditsioner yozgi chillasida ventilyator bo'lib qoladi. Nega? Kompressor ishlamaydi, prosta feni ishlab turadi. Bu uyni muzlatsin, ozgina bizga ham uydagi ayollar ham qiynalib ketdi issiqda, salqingina o'tirishsin, ertaga Ramazonlarda ro'zalar bor mana issiq. Ramazonlarda qiynalishmasin deb 500 dollarga falon pulga konditsioner olib kelib o'rnatsa
u 100 ming so'm, atigi 100 ming so'm turadigan ventilyator bo'lib ishlab turibdi. Undan ham battar. Naborot ventilyator pastroqda yaxshiroq turadi, mana qilib, u qimillab hammaga yaxshi shamol beradi. Mana 100 ming so'mlik ventilyator 500 dollarlik, 5 millionlik kondisionerdan effektivroq bo'lib qolyapti. Mana bu kuchlanishda. A uni kompressor ishlamaydi, sovutmaydi, faqat puflab turibdi, fen ishlab turibdi ventilyatorda. Nima ma'no, u nimaga oldi uni? Undan ko'ra 5 millionga ol, zarilmidi 5 millionga olmay ventilyator olardi 100 mingga. Modomiki ish shunaqaga borar ekan. Mana bunaqa transformatorlari bu yog'ini o'chirib turaman. Tushundinglar, bu yog'i tepaning ichidagi flajok qismi, mana bu tepaning ichidagi obmotkasi shu. Tepaning obmotkasi shu. Petla haqida gaplashamiz. Nima demoqchiman? Ba'zida va biz C kategoriya qo'yib olganmizda uyimizga C16. Ha, buni tushuntirib berchi, C16 bu 5 barobardan 10 barobar inominalda korotka bo'lsa otib yuboradi. A keling 7.5 ni olaylik, 16 ni 7.5, 16 ni 7 tasi 7 6 42 112 bo'ladimi? Yarmi bilan 130 bo'lsin. Mana 130 amper. Biz bu yerda davolim bo'lib ger deb turibmiz, ha? Mana C16, C kategoriyali 16 tali avtomat o'rnatib qo'ydim. Qisqa tutashuv bo'lib qolsa-chi desa. A bo'lsa nima? Mana formulaga ko'ra, mana bu 220 ni qo'yib formulaga ko'ra tok reski oshadi-da 130 amper bo'lishi bilan. Mana bu yozib qo'ygan. 5 10 ta nominalga yetishi bilan elektromagnit uzgichi shtif tepaga chiqadi-da shaq etib o'chiradi deb o'tiribdi. Amaldachi, amalda o'chmaydi shu. O'zi mavzuni primoy aloqador joyi shu, avtomatlarni nega tashamay qolishi. Va mana shu hayotda ko'p uchratamiz. Va ba'zi odamlar qiziqqonlik qiladi-da, mana deydi, mana avtomat yomon ekan deb o'sha brendga tuhmat qilib, brend obro'sini bekorga to'kib, ha? Avtomat otmadi deydi. Mana korotki bo'ldi bizda, qisqa tutashuv bo'ldi, avtomat otmadi. Deydi-da, avtomatni yomonlaydi, brend egalarini so'kadi, ha? Boshqalar unga qo'shilib oladi yana bu yerda. Kommentariyachilar bor. Hay barakallachilar. Va dabdala o'zi menga ham yoqmasdi, ketdi, tosh otib unga tuhmat qilib, ha? Vaholanki ikkinchi tomonni ham eshitish kerak o'zi, har doim. Va dinimizda ham shu. Bitta odam sizga yuzlari qonab ketgan, tishlari sinib ketgan, juda ko'rinishi ayanchli, jabr deydi, ha? Bechora bu kelyapti, ko'rdingiz anti, bitta odam shunaqa buni urib tashadi-da, kelib sizga yig'ilib, "Mamini qarang, meni urib tashadi" desa, rahmingiz kelib qoladi bunga. Ayamasdan urib tashadi, "Qarang, Baqvat akam, men yoshim katta, u yosh bolada baribir. Nohisob desa, sizni jahli chiqib ketadi, emotsiyaga berilib, keyin uni so'kib tashlaysiz." Mana shu yerda xato bo'ladi-da. Nima deydi dinimiz? Ikkita tomonni eshitgan deydi. A ko'rinib turibdi, hamma yoq qonab yotibdi, bechora jabr deydi. Baribir ikkita tomonni eshitgan deydi dinimiz. Hech qachon bitta tomonni eshitib xulosa qilish kerak emas. Va mana bu dinga amal qilmaganlar darro bu tomon bo'lib, bunga achinib, yuzidagi qonlarini artib, mana senga yo'l kira, uyingga yetib olganda mehribon bo'lib uni so'kib va duoibatli qilib mamlakaga o'tib ketadi. Boshqa odamchi, to'xta, dinimiz ikkita tomonni ham eshitgan degan oldim. Men buni ko'rinishi menga yoqib turgani bilan, bu jabr deydi ko'ringani bilan narigi tomonni ham eshitishim kerak deb borib, "Sen nimaga bu noinsof yosh katta odamni urib, mayib qilib tashlabsan hamma yog'ini? Kuching shunga yetdimi?" desa, "Bu nima deydi keyin?" "Ya siz bilmaysiz nimaga bu, men o'rnimda bo'lsangiz siz o'ldirardingiz, men tag'ini ham o'ldirmadim" deydi. "A nima qildi?" desa, "Masalan, ayoliga tegishgan bo'ladi." "Men bitta to'xtavdim, nimadir ostanovka dedim, ayolim avtobusni ichida ekan.
Ve ayolimga kelibdi, mana qa qiluv qilibdi, teginibdi, o'qibdi deydi-da. Asl voqeani bilgandan keyin nima bo'ladi? Fikr reski o'zgarib 180 gradusga. Birdan u bola yoqimli bo'lib qoladi. Hoz yoqimsiz edi. Birdan yoqimli bo'lib qoldi. Mana basharasi qon bo'lib yotgan jabr deydi, bo'lib yig'layotgan odamdan birdan nafratlanib ketadi, battar bo'lgan deydi ki. Mana ikkinchi tomonni eshitish kerak edi oldin. Bu degani faqat ikkinchi tomon haq bo'lib qoladi emas, ba'zida rostdan ham uni eshitsangiz ham bu prav bo'lishi mumkin. Aytmoqchimanki, ikkita tomonni eshitmaguncha xulosa qilmaylik hech qachon. Va voqea sizlarga vabshe buni zolim, buni bir vahshiy, zo'ravon, mana buni jabr deydi ko'rsatgani bilan kartina. Buni ham eshitish kerak, buni ham eshitish kerak. Bu butkul boshqa narsa bo'lib chiqishi mumkin oxirida. Va eshitish kerak baribir. Shunga o'xshab avtomat otmadi, avtomat unaqa bo'ldi deb loy otib uni obro'sini, reputatsiyasini yer bilan bitta qilishdan oldin. Ha, nüanslar bor bu. Avtomat otmaydi bunaqa kuchlanishda. Kuchlanish suratda turibdi. Surat keskin tushib ketgandan keyin tok ba'zida mana shu rasipitilni ottiradigan qiymatga chiqmay qoladi. Ba'zida karotka yiqsanglar 130 amperga ham chiqmaydi. Yo'g'i karotkiydi bang etib simlar sochilib ketganini ko'rganmiz-ku biz. Siz ko'rgan joyda tok va petlarni holati yaxshi bo'lgan. Shunday bir Tokio va petlar bo'lib yotgan joylar borki, abgor bo'lib, mamlaqa bo'lib. Qisqa tutashuvdachi boyagi elektromagnit uzgichchi shtifti bor-u, chiqib shiddat bilan boyagini uzishgacha yetmaydi, chunki tok o'sha qiymatga chiqa olmaydi. Transformator to'lgan. Transformatorda shiddat yo'q, qisqa tutashuv bo'lsa ham. Bu xuddi menga ham o'xshaydi, ya'ni bitta misol bunga. Mana mashina, ko'pchiligimiz mashina haydaymiz, shofyormiz. Va ko'chada hozir probka, yo'lingizni siqib ketadigan beodoblar nima ko'p hozir ko'chada bir befarosat beodoblar ko'payib ketdi. To'satdan bu yoqqa yuradi, to'satdan sizni nimadir qilib ketadi. Va mashinada bir o'zingiz bo'lsangiz, o'zingizni mashinangizda bir o'zingiz bo'lsangiz, sizga noto'g'ri ish qilsa, nimadir qilsa, yoniga borib ola olasiz yoki bunda siqib kelyapti sizni. Hozir o'tib olmasangiz, mana bitta urilas bir nimaga siqib qo'yadi oraya sizni. Karmanga haydab kelyapti-da. Avtobusmi nimadir to'xtab turibdi oldida. Birinchi pal, uchinchi palasada, birinchi palasada bu yoqqa. Odamlarga eng yaqin joyda nimadir to'xtab turibdi. Bittasi qovun sotayotgan ekan, tarvuz sotayotgan ekan, bu buni ko'rmay bu yoqqa kelyapti. Hozir shu kelishdi siz. O'tib olmasangiz, borib qovunchini urib ketib qolasiz-da. Kirib ketadi choqqa. Nima qilasiz shunda? Gazni bitta bosib, manevr qilib chiqib ketib qolasiz. Shuning uchun o'zingiz bitta o'zingiz mashinada yurganingizda, bitta o'zingiz yurganingizda uncha-muncha manevr qilib, xotirjam yurasiz. Uncha-muncha situatsiyadan gazni bitta bosib, lip etib bu yoqqa, lip etib bu yoqqa o'tib olasiz, shunga yarasha yurasiz. Endi orqada 3ta odam oldida bitta odam, 4ta odam o'tirib olgan bo'lsa-chi, 4ta odam mashinaga birdan bilinadi. Bunoq qilsa sapchi otgan mashina ham endi gazni bossangiz ham sekin qo'zg'aladi. Manevr qila olmaysiz endi. Endi bittasi siqsa, lip etib o'tib keta olmaysiz. Bilasiz, gazni bosib lip etib o'taman siz, lip endi yo'q. Zzz qilib tezlashguncha urilib ketadi. Shuning uchun tinchgina tormoz bosasiz, mana buni qo'yib yuborasiz. Bo'ldi, mana shaxtam yurish, oliftagarchilik ketmaydi nagrujonniy mashinada. O'zingizni bilib sekinroq yurib, hammani o'tkazib yuboradi. Biroq asabingizni bizsa ham, asabingiz buzilgancha qolib ketaverasiz. Yetib ola olmaysiz bunga. Nimaga? 3ta odam orqada, 1ta odam oldingiz. Og'irda mashina. Mana atiga 70 kilolik odamlar bo'lsa, 4tasi 280 kilomi. Bo'l, mashinangizga oshiqcha 300 kilo yuklanishi bilan va o'zingiz bilan 370 kilo deylu mana. Bitta o'zingiz 70 kilo yuk bilan yurganda mashina ancha tetik edi. Sizni yurishingiz ham tetik edi. Uncha-muncha manevrdan bitta odamlar bilan siqib kelyotganda lip etib o'tib ketishlar muammo emas edi. 300 kilo orqaga 3 kishi, oldiga 1 kishi, 4 kishi summarni 300 kilo mashinangizga o'tirib oluvdi. Manevrni siz riski tushib ketdi. Nimaga torta olmaydi mashina? Shunga o'xshab
Transformator hali baquvat, nedogruz paytida yo'lni qisqa tutashuv bo'lsa-chi, paq etib vangillatib yuboradi. O'zi mashinani paqillatib, simlarni salyutga o'xshatib, eritib, sochib, dugala chiqarib yuborayotgan nima edi o'zi? Hamma qisqa tutashuv, qisqa tutashuv deydi. Nima o'zi shu ishni qilyapti? Hech kim o'ylamaydi. U bo'lgan ish uyi bitta razetkasida o'g'li sim tiqibdi. Qatta ko'rgan kinolardami? Bo'lgan voqea bo'ldi, lekin shuni paqillatib hamma yoni sochib yuborayotgan nima u? Bu yoqda u. Transformator flajoga o'sha. Transformator flajoga qilyapti buni. Faza flajoga, nol flajoga. Tok va petla. Mana mashi qilyapti buni paqillatish. Buni o'zi bir ahvol ekan. Bo'ldi, mashinada manevriz yo'qolgandek bu ham chiq. Paq etib sachratib suv qilib otib yuboradi simlarni. Unaqa qila olmaydi endi. Pars, pars, pars. Hayron bo'lasiz. Bemalol anaqa maynavochilik qilib o'tirasiz. Karotkini bor, birov normal tarmoqda kimni toqati bor karotkiga. Qo'liga faza nolni beringdi, mashina bundoq tegizib karotki qilgan desa, "Ya, boray, qilmaymanman" deydi. "Ya, qilib ber mana hozir 10 ming beraman." Desa ham, "Voy, 10 ming berasanmi?" deb qilmaydi, "Boray, 10 mingingni." Hozir bangillab, sachrab, yuzim kuyadi, simmi tom chiqib sachratib yuboradi-yu, yuzlarimga qora-qora bo'lib tegadi sim, erib, qoshlari kuyib ketadi, umuman kimni toqati bor, bangillagan karotkizam ekaniga. Hech kim qilmaydi, lekin shunday bir tokio petlalar borki, abgor ahvolda, qo'lingizga bersa bor, o'yin qilib o'tirasiz anaqa. Chirs, chirs, pars, pars, karotki qilyapsiz. Hech narsa bo'lmaydi, pars, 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 hamdoq. Bunda tegizib qo'yasiz, ochasiz. Tegizib qo'yasiz. Bemalol hozir mana shu ilova qilib, shu videoyimizga bitta ilova qilib, bitta hamkasbimiz, bizani doimiy kuzatuvchimiz kanalimizda bir video qilgan ekanlar, Tokio petla bo'yicha uylarida o'zlari shunaqa qiziquvchan odamlarda qilgan ekanlar. O'shani ham ilova qilib, hozir balkim qo'shib qo'yarman, ko'rasizlar. Bemalol ulab-ulab karotki qilib o'tiribdilar, maynavochilik qilib. Tegizib ham qo'yibdilar daje. A karotkini dahshatli qilyotgan, karotkini karotki qilyotgan formulaga ko'ra, mana oddiy arifmetika, oddiy mana formulaga ko'ra shu karotkini dahshatli qilyotgan, bangillatib tashlayotgan. Mana 50 ming beraman, tegizgin desa ham boray 50 mingning o'zingga siylov qilmayman deb odamlar qo'rqayotgan. Ha? Nima edi o'sha? Juda katta tok edi-da, o'shani yaratayotgan, ha? Kuchlanish bilan EDS manbasi kuchlanish bilan nima edi? Tok va petlarni qarshiligimidi? Tok sirtmog'ini. Shuni o'zi, ha, bizani til oltin qoidalarimizdan biri, 10 qonuniga ko'ra demak, tok shiddat bilan tepaga sapchib ketishi uchun nima qilish kerak? Yo'q, kuchlanish, sobit bo'lish kerak. 220 mi? 220 bo'lib turish kerak. Va sirtmoqni qarshiligi, sirtmoqni qarshiligi kichkina bo'lish kerak, o'ta. Mana shu katta bo'lib ketsa ham tok katta qiymatga chiqa olmay qoladi. Aksincha bu kichkina bo'lib qolsa ham bu suratda turibdi. Va arifmetika bu yoq oddiy matematikadan xabar borlar, meni tushunmayapti. Bu tepada turibdi, bu bunga bo'linmayapti-da. Va pastiga bo'linmayotgan narsa qancha katta bo'lsa bu kichkina bo'ladi, qancha kichkina bo'lsa katta bo'ladi. Mana bu juda kichkina bo'lishi kerak va mana bu sobit bo'lishi kerak. Katta bo'la olmaydi, 220 ning o'rniga 300, 500 volt bo'lishi kerak demayman. Sobit bo'lishi kerak. Karotki paytida ham tashlab yuborish kerak emas. A tomog'igacha to'lgan transformatorlarda nima bo'ladi? Karotki bo'lsa, boyigidek, shtanga mana qa turibdi-da o'zi, qaltirab. Mana bunday qilish kerak o'zi. Mana olimpiadada ham sharti bor, shtangani man olib birinchi butga oladi, ozgina nafas roslab oladi, vamtiga qo'yib, nafas roslab oladi, keyin bir siltiydi-da, qo'li manmi, zamok bormi, chiqib ketib quplamaydi, to'g'ri bo'lmaydi, hali bunda hisob emas bu. Nima qilish kerak? Tikka qilib olish kerak, ko'tarib. Manmi oshu mashula, mamdo bo'lish kerak, manmi ko'targanga hisob emas-da, manmi mamdo bo'lish kerak-da. O'zi shunga olib chiqa olmay qaltirab
bundoq qilishim kerak, tikka qilishim kerak, hamma menga qarabdi deb turibdi deb qaltirab turgan odamga gupp etib ham yog'iga yuk tashlasangiz, karotka degani shu, kimdir ikkita qop 50 qopdan 100 kiloni yana tashlab yubordi deganda ham ishlangan ikkita toshiga. A bu bechara qanaqa siltab dast ko'tarsin bu? U zo'rg'a turibdi-ku, pastga qarab ketib qoladi. Transformator tomog'igacha liq to'lgan, abbor bo'lib yotgan joylarda qisqa tutashuv bo'lsa, u sobit bo'lmaydi, shu zanjirdagi kuchlanish sobit bo'lmaydi, pastga qarab ketib qoladi. Bu pastga qarab ketib qolgandan keyin to'kam katta qiymatga chiqa olmaydi, shuning uchun bemalol maynavochilik qilib o'tirasan, pars qilib qisqa tutashuvni. O'yin qilib o'tirasiz. Qo'rqmaysiz qisqa tutashuvdan. Chiqmaydi to'k, bemalol mundoq tegizib olib o'tirasiz. Nega? Kuchlanish sobit emas. 220 lagini ushlab tura olmadi. Va aksincha hamma yo yaxshi bo'lsa-yu, hamma yo norma bo'lsa-yu, sirtmoqni umumiy qarshiligi oshib ketsa ham to'p katta qiymatga chiqa olmay qoladi. Mana kuchlanish bo'yicha gaplashdik, to'k sirtmog'ini ahamiyatini, kuchlanishni. Endi qarshilik bo'yicha gaplashamiz. Mahrajda turgan sirtmoqni umumiy qarshiligi bo'yicha gaplashamiz. Mana shuning uchun ham falon avtomat otmay qopti, noinsof, men shu avtomatni 800 mingga sotib oluvdim, rosa maqtovding. O'rgildim salladan, yana brendmish bu, yana nomi chiqqanmish, balo battar deb so'kib uni yoniga 5 ta odam qo'shilib olgan haybarakallachilar. Uni obro'sini, reputatsiyasini yer bilan bitta qilib yotibdi-da. Odamlar qo'shilib ketyapti, boyiga gap. Nima degan dinimiz? Shunga xayr-xoh, shunga achinib turgan bo'lsang ham bu tomonni ham eshit degan. Ko'rinib turibdi-yu bu tomon. Hech yaxshilik ko'rmayapman desa, yo'q, baribir eshitib ko'r bitta deyiladi. Ikkinchi tomonni ham eshit deydi. Qo'shilib ketmaganda ikkinchi tomonni eshitgan, mana ikkinchi tomon. Tahlil qilib chiqdi, abgor joydir, kuchlanish tushayotgandir, qatdan karotki to'ki katta bo'lsin. Karotki to'ki katta bo'lmagandan keyin S kategoriya ba'zida 10 kratni inominalga otadi, 8 kratniga ham otmaydi. Shuning uchun men bitta oldingi darsda ta'kidlab aytdimki, baraka topkunlar, davr o'zgardi. 80-yil emas, transformator to'lib, dabdala bo'yotdi, hamma yo to'kuvi petlalar dabdala bo'yotibdi. Bo'ldi, yig'ishtiring, S kategoriya hozir mutlaqo yaramaydi buni. 10 kratniga chiqmayapti hozir nominallar. Karotki bo'lsa 10 kratniga chiqmayapti. B qo'yiladi, nima? Bo'ldi, B kategoriyaga o'tinglar, hamma yoqa, yoppasiga. A B kategoriya puskovoyga o'tiboradi. Puskovoy nima bor uyda, unaqa puskovoy. A bitta narsani bordir puskovoy, nimanidir bir donasi otib qolar. Shitizga 30 ta 50 ta qo'ying buni. Bir haftadan keyin telefon bo'lib, ha, aka, nima bo'ldi? Siz bizani uyda ishlayotdingiz. Xo'p. Keling, bitta avtomat uji 4 marta tashlab yubordi o'zidan o'zi. Boring, qaysi desa menmi deydi. Nima ulangan bunga desa, masalan, kansaner deydi. Bu keyin shuni o'zini bitta donasini sizga alishtirib bering, bo'ldi. Sizga uy egasi aytmaydi. Shaqir shuqur hamma avtomat tashayotibdi demaydi. Daji birini o'zi ham tashamay turadi. Bittagina nima konditsioner yoki nimasidadir azgina puskovoy kattaroq bo'lib, o'shanga tashab qolmasa, B kategoriya avtomat ham tashamaydi. Nabodo bitta yarimtasi tashasa, o'shani o'zini sig'i bering, keyin bo'ldi. Bo'ldi, pa umalchaniyu, avvaliga pagalovna hamma yoqiga B qo'yinglar. B kategoriya. Nimaga? Chunki B kategoriyani qisqa tutashuvdagi otish plankasi uruvini 3-5 kratni nominalga. A bu 3 ga chiqsa o'z to'ppini otyapmiz, chiqmayapti 3 ga. Sida 10, 10 u yoqda tursin, 10 kratniga chiqishi 3 ga chiqmayapti. Mutlaqo S hozirgi bugungi davrga yaramaydi, S kategoriya avtomat. Pagalovni B ga o'tkazinglar hammasini. Ana endi boyigini yer bilan bitta qilib obro'sini tuhmat qilib tashlagan, qilib tashlasa, uni ham javobi bor. Bir odam obro'sizlantirish mumkin emas-da.
bir odamni reputatsiyasini yillab to'plagan obro' reputatsiyasini firmasini yer bilan bitta qilib noto'g'ri informatsiyalar bilan masalani negiziga yetmay uni yer bilan bitta qilib loy qilib tashlash hamma yog'ini mumkin emasda. Ikkinchi tomonni ham eshit deydi, ikkinchi tomon mana eshitsa nima bo'larkan, holat bilan tanishib chiqadi-da, qani o'sha avtomat qatta otmadi. Qarab chiqilsa o'zi ham dabdala o'yotgan bo'ladi. Otmaydi o'tdi, o'tdi Schneider elektrik ham otmaydi, ABB ham otmaydi, yana nima bor? Maxsus bu Elon Musk'ga borib sanja, geniy odam ekansan, Tesla'lar qilding, osmonga raketalar uchirib, bir nimalar qilib yotibsan, bitta avtomat qilib ber bizga. Ultra savremenniysi yasab bersa bor, u ham otmaydi. Modomiki Tokyoga petlarni ahvoli bir ahvol ekan, otmaydi u. Nimaga? Chunki qisqa tutashuvdi, tutashuv toki bu otadigan qiymatga yetmaydi. Shtif chiqadi, yarim yo'ldan qaytib ketadi. Chiqadi, bo'l, bormaydi, oxiriga borib tepmaydi uni. Oxiriga tepishi uchun tok chiqish kerak yaxshigina qiymatga. Chiqa olmaydi, nega? U tushib ketib qoladi pastga. Qaltirab turgan shtangachi karotka bo'lsa, mana qilib qaytib ketadi orqaga. U pastga tushib ketgandan keyin i ham tushib ketadi. Oddiy arifmetika. I tushib ketgandan keyin bo'ldi, o'z 3 B'ni o'zi qani edi 3 ta bo'lsin, nominal 3 ta bo'lsin deb kutib turuvdi, shtif chiqib, davay yana azgina, yana azgina, yana bitta nominal qo'shlaringni ottirib yuboraman desa, bo'ldi, shundan o'ta olmayapti. Biz pars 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 qilyapti, amnaqa bo'lib. Tegmayapti. Nimaga uni shiddat bilan tegizib yuboraysiz, kuch o'zi yo'q, uni o'zi qaytib ketadi orqaga. Endi hamma narsa joyida bo'lib turib, u zo'r transformator nedogruz emas, peregruz emas, nedogruz, hali quvvati bor, mo'shni ham emas. Shu holatda tokni yana o'stirmaslik, kerakli qiymatga yetishtirmaslik mumkinmi? Mumkin. Agar mana bu dabdala bo'lsa. Endi shu haqida gaplashamiz. Hozir suratda turgan kuchlanish haqida gaplashdik. Tok sirtmog'ini kuchlanishi haqida gaplashdik. Endi tok sirtmog'ini qarshiligi haqida gaplashamiz. Chunki formulada bu ham bor-da, sirtmoq qarshiligi SQ. Formulada bu ham bor-da. Mana bu qarshiligi, qaranglar. Bizi qarshilik deganda nuqul tefal choyni lakanla bitta joyi qaraymiz-da. Mana sizlarga bitta yana kurga zo'r uchun hozir mana aytaman. Keyin ha deysizlar. O'ylamamiz yo'q deb. Qarshilik deganda nuqul testirni oladi-da, ikkita shupini choynaga tegizadi, tengga tegizadi. Mana buni qarshiligini o'lchasa, bundoq deydi-da. Qarshilik desa uyining ichidagi tefal, kompyuter, led lampa, nimadir jihozlar xayolida bo'ldi. Shupini tegizsa bo'ldi, o'sha deb o'ylaydi. Aslida qarshilik bor-u, ancha keng narsa qarshilik. Modomiki mana shu zanjir ekan, nega menmi sinmi o'zini qarshilik deb qaramayapsizlar? Qarshilik mana bu yog'i uy qismi, mana bu uy ichi. Mana bu tipi. Mana bu transformatorni A fazasini chulg'ama. Mana bu flajok. Fazani flajogi, nolli flajogi. Hammasi shu voqea sirtmoqni ichida bo'layotgan ekan. Mana shu R mahrajda turgan ohm qonunidagi eng oltin qonun, bizani eng fundamental qonunlardan. Shu yerdagi qarshilik mahrajda turgan ekan. Umuman formulada qatnashayotgan ekan, demak ahamiyatli ekan. Kim aytdi sizlarga mana shu qarshilik aynan mana bu uyingizdagi jihozlarni qarshiligi deb? Kim aytdi? Bu uy mana bu qarshilik emas bu formuladagi. Umumiy qarshilik mana shu yerdagi hamma qarshilik. Bunga demak mana bu stalbani simini ham qarshiligi kiradimi? Kiradi. Bunga bilasiz ham qancha qarshilik kiradi. Qarshilik biz o'ylagandan ko'ra kengroq. Qarshilik biz o'ylagandan ko'ra keng. Tipi transformator. ABC chiqib kelyapti. Yo'q, bu yoqdan qarasanglar, mana qa chiqib keladi transformator. ABC, SBA bo'lib chiqib keladi.
transformatorlarda asosan rangli markirovkani o'tdik. Rangli markirovka o'zi u qadar bir-biri bilan talashib urushadigan mavzu emas. Prosta markirovka u. Prosta faza bir xil hammasi. Prosta faza u. Uchta faza chiqadi. Identichni. Dars ko'rib qo'yasizlar. Odamlarga orientatsiya uchun ABC berildi. Shunda ham visoki tomonlarda prioritetdi. Asosan visokilarga u qilindi o'zi. Patsansalarda ishonchim prioritet visokida bo'lgani uchun transformatorda ham prioritetni visokiga berdi. Shuning uchun transformator turgan bo'lsa, mana qovurg'alari, moyi sovutadigan, mana bu korpusi, mana korpusi. Mana bu yerda kattaroq, balarroq visokini chig'anoqlari, izolyatorlari, mana bu yerda kaltaroq, niskiniki. Mana aynan prioritet visokida rang bo'yicha ham bo'lgani uchun visoki tomondan qarasanglar chapdan o'ngga o'qiladi bizda. Mana arablarda o'ndan chapga yoziladi. Bizda hammasi chapdan o'ngga shu urf bo'lgani uchun, shu bizda odat bo'lib qolgani uchun chapdan o'ngga qarab aytganimiz uchun visoki tomondan qaraganingizda A B C deb yozgandi va sariq, yashil, qizil qilib qo'ygan. Visokidan qarasanglar to'g'ri bo'ladi. A ni to'g'risi A bo'ladi. B ni to'g'risi B bo'ladi, S ni to'g'risi S bo'ladi transformatorda. Shuning uchun bunda bu tomoniga o'tib niski tomondan qarasanglar endi teskari bo'lib chiqadi. S B A bo'lib chiqadi. S B A bo'lib ko'rinib turadi-da, S B A bo'lib. Mana bu qizil. Yo, bu sariq, o'rta yashil, bu qizil bo'lib turadi. Ma'mani zerkanli atrojeniyasi bo'lib turadi, zerkanli. Va bu yog'ida shunaqa chiqadi. Nimaga bunaq qildi desa, ko'rasizlar, prioritetni bor-u, visoki tomondan qaraganiga to'g'rilab qo'ydi. Chunki prioritet visokida, bu ranglarning ham ahamiyati o'zi visokida ko'proq kerak. U ham markirovka, prosta visokida talofatlar katta bo'lgani uchun, visokida fazirovka qilmay ulab yorgandagi bangillashlar, portlashlar, bir-biriga fazirovkani to'g'rilamay seksiyachi sistema shinlarni qo'shib yorgandagi talofat katta bo'lgani uchun niskiga qaraganda visokiga prioritet berib, visoki uchun qilindi o'zi bu ranglar. Niski uchun emas, bizda niskiga bir-birini janjallashib yotadi, urib, so'kishib, talashib ketib, niskida yo'q, menda sariq bo'lish kerak. Vobshe ahamiyati yo'q narsalar, uni tushuntirdim ikkita darsda. Umuman ahamiyati yo'q, e'tibor qilmanglar unga. Visokida asosan qilindi. Markirovka uchun bunga dalil prioritetni visokiga berdi. Aynan visokida, aynan transformatorda niski tomonidan qarasa, sariq, yashil, qizil ABC bo'ladigan qilib qo'ysa bo'lardi. Unda visokidan qarasa zerkanli atrojeniyada chiqardi-da. Yo'q, visokiga prioritetni berdi-da, u tomonni to'g'ri qildi. Niskida mana bunaqa teskari bo'lib chiqsa chiqursin dedi. Ko'rasizlar, shu yerda o'zi ham e'tibor yo'q niskida. Nima tartibda chiqishini, umuman boshqacha bo'lib chiqdi. Qizil, yashil, sariq bo'lib chiqdi. ABC emas, SBA bo'lib chiqdi bu odam. Mana shuni o'zidan ma'lumki, umuman e'tiborga molik narsa emas bu ranglar, nomlar, uni gaplashdik. Demak, transformator petlarni kengroq qilaman, qaranglar. Mana shu faza, faza deganimiz ilk boshlanishi transformator flajogida bo'ldimi? O'sha flajogga alyuminiy shina qotiriladimi 2-3 voltda? Mana mashti bu yoqiga qarasanglarchi, alyuminiy shina qizib, slabiy kontakt bo'lib, oqarib, aksilini bo'lib yotadi. Mana bu. Mana shu ham kiradi o'sha qarshiligiga. Demak, o'sha mashhur formuladagi tok, petlarning toki, kuchlanish petlarniki va qarshilik umumiy petlarniki. UP desak, mana mana shu qarshilik o'z navbatida bir necha qarshiliklardan iborat, bir necha qarshiliklardan. Modomiki hammasi bitta zanjir ekan, voqiya transformatorni fazasini chiqurishidagi flajokdan boshlanar ekan voqiya. Mana shuni o'zi bitta R1. R flajok.
Rasulama. Flajop o'zi akishligini bo'lib yomon bo'lsa ham bo'l, to'kiy petlarni qarshiligini shu ham tushiradi. Keldi, Mamitni nimaga o'tadi u? Umumiy shinaga o'tadi. Petlardan olib kelgan alimi yana bitta A fazaga bundan ajratgan shinaga o'tadi. Buni ham ulamasi bormi? Mana shu yerdagi akishligini balobatdir. Mana bu ham bitta qarshilik. R shinaniki. Shinadan keyin nimaga o'tadi? Shinaga masalan 3ga 240 mi, 4ga 240 kvadrat alyuminni jilasini nakanechligini presslab, nakanechlik qotirgan bo'ladi. Nakanechliklar ba'zida qizib yotadi, slabiy kontakt yaxshi bo'shab qoladi bo'lti. G'ing'illab transformator zin qilib ishlaydi-yu, g'ing'illaganiga bo'shab qolib qizib cho'g' bo'lib yotadi. Vabshe qarshilik oshib ketgan o'sha yerda lakanlar. Demak, yana bitta qarshilik. Kabel chiqadi-da, stalbaga ko'tarilib, stalbada sip kabelga o'tadi. Oddiy AVVga oddiy kabel stalbada sip kabelga o'tadi. O'sha o'tayotganda ham bunda nima deydi o'zini? Mexanizmi bor-ku, bu yerdan buni siqadi, bu yerdan buni siqib, bo'ltlimda bot uzilib ketadi-yu, mana burasi. Sip qotirganlar biladi. O'shadan bitta ulamami? Mana R kabel R tushun bo'lishi, tushunarli bo'lishi uchun qarshilik AVVga tire sip qilaman. AVVgadan sipga o'tayotganda ham bitta ulamami? Uni ham lakanla qandaydir qarshiligi bor. Ketdik u yoqqa. Yo'lda sip ulama bo'lgan bo'lishi mumkinmi? Siplar ham ulama bo'ladi. Sizga unaqa kilometrlab sip yo'q, sipni ham ulaydi. Qani men oldingi mahallaga sip tortuvdim, bundan qoldi, qancha qoldi? 178 metr. Nima qilaylik buni? Sen nima tortur, ulavorasan, tashavor demaydi-yu. Yo'q, yaxli tortamiz. O'lchalaring, mana bu xonadon bilan anaqani o'lchalaring yoki mana shu ko'chani boshigacha yaxli sim tortamiz. Kerak emas ulama. Bor, yaxli buxta olib kel. Mana bu yerda bor-ku, mana 240 metrlik kusogimiz bor, 172 metrlik, 53 metrlik kusogimiz bor. Oldingi mahallalardan qolgan desa yig'ishtir hammasini, ulama bo'lmasin. Bor, yangi baraban olib kelgandek, butun tashimiz demaydi-yu. Va ular to'g'ri, ma'mun nomli ulamani ulatmaydi. 3 metr bor, 7.5 metr bor, desa 1000 uloqimaydi, lekin 180 metr, 68 metrlarni ulaydi-da. Sippozi ham bir necha ulama bo'ladimi yo'lda? Chiqdik mana, hamta bitta yuzimi. Mana summarni erlarni chizaman, mana qizartirdi, mana bitta qizardi. Shinaga o'tdi, yana bitta qizardi. Shinadan AVVga ko'tarildi. AVVga kabel ko'tarildi stalbaga. Stalbada nima bo'ldi? Sip kabel boshqa. Qora buralgan hozirgi yangi tipdagi sip. Samanishi shi izolirovni kabelga yana ulama bo'ldimi? Perexod bo'ldimi? Bu ham bitta uyizimi joymi? Bu ham uyizimi joy mana. Mana shu jilada mana ham yana bitta ikkita kabelni ulab tortishgan ekanmi mahallada? Yana bitta. Keyin abonentni uyiga tushish kerakmi? Stalbadan abonent uyiga. Stalba traversidan abonent traversiga perimetrga tashlaydimi kabel? Mamitda u ham bitta qizil. Kelib turib mana shchotchini hech kim o'ylamaydi. Shchotchi ham uyizimi joymi? Shchotchi ham lakanli qarshilikmi? Lakanli qarshilik. Modomiki shchotchiga kirib o'sha sip va svarinni emas, mana mana bitta kirib ikkita vintda shchotchiga qotirilib faza yonidan chiqib ketyaptimi? Mana shu yerda ikkita ulama bor degani o'sha. Yaxlitmasu bo'ldi, busbutunlik buzildimi? Ushat ulama degani, ushat stikovka degani, har qanday stikovkani qandaydir qarshiligi bor degani. Har qanday stikovkani. U qizib, slabiy kontakt bo'lib yotish shart emas. Stikovka bormi, lakanli qarshilik bor shu yerda. Nimaga? Chunki busbutun emas. Mana yaxlit quyma narsani tipini flajogidan bo'ltda emas, svarka qilib, argon svarkada svarka qilib, hech qatti ulama qilmay uyingizga olib kelib, shchotchidan ham o'tkizmay, to'r razetkangizga olib borsa, ana unda etsa bo'lardi. Umuman hech qanaqa stikovka yo'q deb. Mana har bitta stikovka u
qorayib yotadimi dabdala bo'lib, cho'q bo'lib yotadimi qizib, silabiy kontaktdan yoki sveji yaxshi tortilgandan zo'r turadimi? Baribir stikovka, baribir nozik joy, ulama joy va albatta lakanla qarshilikka ega o'shadi. Albatta ega qarshilikka. Chunki bus butun yaxlit quymamas. Va elektron nuqtai nazardan qarasa, elektron bulut o'shatda baribir sakrab o'tadi. Bu poverxnostdan abza qattim tortdi. Bizaga jips ko'rinadi, bizaga jips ko'rinadi. Elektron uchinchi o'shatda sakrab o'tadi. Bizaga ham boltlarda tortdim, qara 19 boltda tortdim, kulish sinib ketdi dedi. Shunaqa tortdim, shinalarni ezib kirdi boltni. Qaragan qattim tortganimdan bolt ezadi, alyuminnichi ezib botadi ichiga. Mana shunaqa qattim tortdim. Orasidan suv ham o'tmaydi, suv quysan ham o'tmaydi. Shunaqa zo'r qildim, stikovkani maqtanada, u sanga zo'r. Mittigina elektronlar olamida boru, o'sha yerda boru, joy bor katta. Katta dara bor, o'sha yerdan sakrab o'tadi elektronlar uchun. Uyizimi joymi? Qaranglar, shochchiga kirib qotirilganini o'zi bitta uyizimi joy. Qaytib chiqayotgani yana bitta uyizimi joy. Kelib avtomatga tushadimi? Ya, avtomat ham psikofkam. Albatta, avtomat svarinni quyma turmayapti-ku. Vintda turibdimi? Qotirilib, prost ezib turibdimi vint? Stikovka u ham. Avtomatni o'zida, tepasida o'zi bitta uyizimi joy. Va quyma emasmi? Mana bu narsa bunda prosta simni ezib turibdimi? Vint bir yoqqa. Rosa tortdim, rosa tortding, elektron uchun butan bir tirqishmi, ochiq joymi, sakrab o'tadigan. Bo'ldi, lakanni qarshiligi, mana bu simni o'zini qarshiligi dek emas-da bu. Shu yerdagi lakanning qarshiligi. Ma'lum bir qarshiligiga tepasi pasi ham. Shuning uchun men tavsiya qilamanki, ko'p darslarni ko'rgan bo'lsanglar, baraka top bu. Shitni murakkab qilvorma. Avtomatlarni dublirovat qilvorma. Kirish ketdi avtomat. O'tadi-da yana bitta avtomat. Turibdi-ku avtomat. Shuni o'chirsam ham yo'q, o'chadi ham yo'q. Yo'q, bu yoqqa ham avtomat. Shochchiga kirguncha avtomat, shochchidan chiqish bilan avtomat. A nima keragi bor? Abistochit qila. Abi, mana buni o'chirsang o'zi o'chadi-ku, shochchi, hamma narsa o'chadi, bu oldinroqda turibdi-ku. Shu kifoya qiladi, bo'l, vodniy avtomatni do'sh shochchiga qo'ydim, men postli shochchiga qo'yma avtomat. Qo'y, mayda avtomat, raspredelitelnini qo'y, vodniy qo'yma. Ya, yaxshi-yu, baribir ikkita bo'lgani. Nimasi yaxshi? Stikovka, hammasi oshiqchi, yana bitta ikkita qizil nuqta paydo bo'ladi. Mana hozir yo'q edi, mana bitta hamta avtomat qo'ygan. Ikkita qizil nuqta paydo bo'ladi, chiqishida yana ikkita qizil nuqta paydo bo'ladi. Qizil nuqtalarga ishqovoz bo'lma, bu yomon, bu qizil nuqtalar hammasi perexod joylar, bir-biridan o'tish joylari. Hozir yaxshi, ertaga sal bo'shab qoladi, aksleniya bo'ladi, qor yomg'irda ta'sirlanib nam kiradi va borgan sari ha qiziydi va nima bo'ladi? Tokio petlarni sifatini tushirib boradi, borgan sari. Qizil nuqta har bittasi mana shuni kushandasi. Shuni pastga tortadigan narsalar shular. Avtomat qo'yadi, bu yoqqa ham qo'yadi. A bo'ldi, yetadi-ku mashina o'chirsa. Yo'q, chiqishiga hamta qo'yadi. Dublirovat qilingan zanjirlidagi avtomatlar ko'plar. Ko'p. Aver olgan, hozir ko'p mashhur bo'ldi. Hamda katta Aver bor-a. O'rtasida bunda ekrani bor. O'zi ichini ochsanglar, o'sha ikkita avtomat o'zi o'sha. Aver degani. Ustidan vohma ko'rinadi, o'zi mana qanaqa narsa u. Ikkita litoy ko'rib, avtomat o'zi. Hamda mexanizmi bor, mana chiqiz etib motorchiga buni o'chiradi-da, buni yoqadi. Bu yoqqa o'tganda zzz etib buni o'chiradi-da, mana bunaqa oddiy temir orasini hamda ochib, mana bunga tiqib qo'ygan ruchkasiga. Va mana rasmlari kelib qoladi. Ruchnoy aver yasadim, rever deydi, ruchnoy vod rezerva. Ikkita avtomat litoy qo'ygandi, baravar ko'tarib yuborib, fazalar to'qnashib ketmasin deb oshuv-moshuv qilib qo'ygan ham naqa. Tualetlarda xommalarni quplaymiz-ku. Shunaqa oshuv-moshuv. Bundoq qilsa mana bu yoq ochiladi, ko'tarib bo'ladi. Buni bu yoqqa tortmaguncha buni ko'tara olmaydi. O'sha rasm kelsa hamma kuladi-da, voy, mana bu rasmni qara, qilganini qara, kuladi-da, lekin o'zi davolnik bo'lib, boyiga averni sotib oladi. O'sha sotib olib xursand bo'lib o'tirgan aver ham xuddi o'sha o'zi kulgan narsa o'zi. O'shani kulturniy variant, ustini yopib qo'ygan, uni ham ichida xuddi shunaqa.
oshu moshuni sal boshqachasi, buni tushirganda mana bu yoni ko'tartirmay turadigan temiri bor xolos. Bo'ldi, AVR o'zi avtomat o'zi litoy korpus. AVR qo'yadi. AVRdan oldim bitta vodno avtomat qo'yib qo'yadi, AVRdan keyin ham qo'yib qo'yadi. A bu qanaqasi bu g'irt isrof bu klientni sho'ri bu AVR o'zi litoy korpus deb bundan oldin ham avtomat qo'yib qo'yadi. Bo'l shuni o'zi kifoya qiladi, o'zi avtomat buni. AVR deganini o'zi avtomat o'zi. A buni ko'paytirish kerak emas, dublirit qilib. A yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Qizil nuqta ko'payyapti. Baraka top ko'r. Stikovka ko'payyapti. Bu yog'ini o'ylagansan, yaxshi bo'ladi. Nima kerak bor? Dublirit qilib. Turibdi-ku u avtomat. Mana bu jipni stikovkami? Bir milit. Ha, demak bu hammasi uyizimiy nuqtalar mana. Hammasi nozik joylar, bir-biriga o'tish joylarida stikovka deydi. Shunga men ko'p aytamanki, mana yoshlarga, shogirdlarga shitni murakkab qilib yubormanglar. Ba'zi shitlarni ko'ramiz. Indikatsiyalar fazani kuchlanishi ko'rsatib turadi, o'sha fazadagi to'kki ko'rsatib turadi, 3 fazali xonadon, katta xonadon. Har bir fazadagi to'ki, kuchlanishi, yana nima kosinus fisimi va bir nima indikatsiyalar qo'yib tashaganda shuni uy egasi umuman qaramaydi tushib. Umuman o'sha podvolidami, qatta bo'lsa shitxonasi va 1 yilda bir marta tushib qaramaydi-da, qaragani bilan ham tushunmaydi. Tushunmaydi, ochadi, nima bu, har xil raqamlar chiqib turibdi, u kosinus fini biladimi? U ani o'ynab turgan 17, 17.8 A bo'lib turgan amperni biladimi u? Bilgani bilan nima o'zgaradi? Hayotda nima o'zgaradi bilsa shuni. Ama unga emas, o'zim uchun ani boshqa mutaxassis kelsa ko'rsin deb qo'yganman desa, u ham mantiqsiz gap. Nima kelgan mutaxassis elektrik o'sha indikator bo'lmasa bilmay qoladimi bechara endi? Voy, mana bu indikator yo'q ekan. Men shu yerda tokini bila olmadim, kuchlanishini bila olmadim, uzr. Buni bila olmagandan keyin ishlamayman deb ketib qoladimi? A u mutaxassis bo'lsa, qo'lida testeri bo'lsa uni, o'zi shu sohaning odami bo'lsa kelib o'zi kuchlanishi ham o'lchab oladi, kilish qo'yib to'kki ham o'lchab oladi, har bir fazadagi hamma narsani bilib oladi u. Kelgan elektrikka u kerak emas. Xonadonga egasiga tushsa unga ham kerak emas. Nima u lip-lip yonayotibdi ichida bir nimalarni ko'rsatib. A biz tushunamiz uni, boshqalarga oddiy ekranda chiqib yotgan sonlar qanaqadir. Qarab turaveradi, mana bitta sonda o'ynab turibdi. Tepada mana qanaqa yotibdi deydi. Bo'ldi, hech narsani tushunmaydi. Mana bu tomondan ham na uy egasi uchun uy xonadon ahli xonadon uchun ham deya oladi. Bu gapi ham mantiqsiz gap. Yo'q, kelgan boshqa hamkasblar shu obslugga qilgani yana elektrik kelsa, o'shalar uchun ham deya olmaydi. U ham mantiqsiz gap. Shu siz nima elektrik bilmasmidi? Ani maqtdi endi yo'qdan ko'ra, yo'qdan ko'ra turgani yaxshi emasmi? Ba'zida yaxshi emas. Qizil nuqta ko'payyapti, baraka top ko'r. Mana o'sha qizil nuqtalar, mana. Va tok petlasini butun avtomatlarni ottirmayotgan, karotki bo'lsa ham otmay qolib, davomli turib qolayotgan karotki kattaroq toklarda. Tok katta lekin otish qiymatiga yetmagan. A bo'ldi, otish qiymatiga yetmasa bemalol o'tiramiz deb bo'lmaydi lekin. Tok kattagina, 100 amperdan oshiq. Kabelni qizivotdi, erivotdi, tutavotdi, yonvotdi, avtomat otmayapti. Ko'ryapsizlarmi? Tokvi petlarni sifati tushib ketib qolsa nima bo'ladi? Avtomatlar otmay qoladi qisqa tutashuvda. Otmasa, yaxshi-ku, otmasa demak kam ekan hamma narsa, tok ham kam ekan. O'zi tok otish qiymatiga yetmagandan otmayotgan ekan. O'tiraveramiz unda deb bo'lmaydi. Otish uchun kam, lekin uy uchun, u kabellar uchun ko'p. 100 amper nima? Kam narsami 100 amper? 100 amperga chiqdi, avtomat 150 amperda otadi. Avtomatda otish qiymatini eng minimumi 150 amper. Tok 100 amperga chiqib turibdi. 150 ga chiqa olmayapti. Nega? Tok va petlarni ahvoli abgor. Bu ham abgor, bu ham abgor. Yoki ikkalovdan biri. Bu yaxshi-yu, bu abgor. Bu yaxshi-yu, mana bu yomon. Boyiga shitni jozibali ko'rsataman deb avtomat qo'ygan, kirishiga ham qo'ygan, chiqish shochidan oldin ham qo'ygan, keyin ham qo'ygan, indikatsiyalar qo'ygan, yana nima qilgan? Ulama, har bittasi qizil nuqta degani.
bu hammasi shuni summasiga teng, shuni summasiga teng. Qizil nuqta ko'p, qancha stikovka ko'p degani shuncha er va sirtmoni qarshiligi o'sib boryapti degani. Qancha er o'sib boryapti degani bo'l, shuncha qisqa tutashuvda i baland qiymatga erisha olmaydi degani. Buni o'stirish kerak emas buni. Buni maksimalni pastga bosish kerak 0 ga qarab. 0 ga bosish uchun stikovkalarni shukurkalab, yaxshilab, tozalab, qattim qotirish kerak. Umuman stikovkani kamaytirish kerak o'zi. Tegi bor-u, yomon stikovka bo'lmasin. Har xil narsani o'rnatib tashavurish kerak emas shitga. Avtomat kirishida bordi, chiqishi. Shotchidan oldin qo'ydingmi? Shotchidan keyin qo'yma, nima qilasan? Yoki shotchidan keyin qo'ydingmi? Oldin qo'yma. Bu yerda avtomat, chiqishda yana avtomat, pastroqda yana avtomat. Bitta zanjirda 2ta, 3ta, 4ta dublir qilib tashlagan. Klienti ham sho'ri, palon puldan olgan shu avtomatlarni har birasini 250 ming, 300 mingdan olgan. Bitta bilan ish bitadigan joyga 300 ming bilan 100 dollarga 1 million 200 mingga 4ta qo'ygan. 1 million 200 ming qatdi, 300 ming qatdi. A klienti sho'ri, bu klienti pulini isrofi, uni ham javobi bor-u. A endi klient boy nima so'rasam, davay ukam, eng zo'rini qilgin deb turibdi-yu o'zi. A u tushunmaydi, sen hamma narsani kursga qo'ymagansan-u. Ha, boy bo'lgani bilan ham hammaga ham kam xarjroq. Ha, lubo odamga kattaroq xarajat bor, kichikroq xarajat bor. Kichikrog'i yoqadi. Hammaga ham millioner bo'lmaydimi u? Yo, 10 ni bo'lsa, rostdan shu kerak bo'lsa qil. Hamma gap shu yerdaki bu bilan ham hayot davom etaveradi bir tekis, bu bilan ham hech muammo yo'qdi. Albatta kichikroq xarajat yaxshidek. Ortiqcha xarajat kim hech kimga yoqmaydi, millioner ham etmaydi, milliarder ham etmaydi, dollarlar va milliarder ham. Mani milliard pulim bor-u, qilib tashlavor, oshiqcha bo'lar bo'lmas xarajatni demaydi hech kim. Kerak bo'lsa qil deydi hamma. Shu kerakmi? Mani hayotimga ahamiyati bormi? Va mani hayotimni komfort qilishga, hayotimni xavfsiz qilishga, farovon qilishga, umuman hayotimga bir ijobiy ta'siri bormi shu narsani? Qil deydi. Yo'qmi? Qilma deb ma'mani tanlaydi hamma. Kam xarajatdi. Mana shunaqa qilib nechta avtomat stikovkadan rozetkaga keldi. Hattoki rozetkani tili ham bitta stikovka. Ba'zi rozetkalarning tili nima bo'ladi? Noqsa chiqib ketadi, shalvara yotadi. Bu ham bitta stikovka. Ya shu hammi, to'kki yo'lida turibdimi, shu yerda ham uzluksiz emas. Quyma emas. Bir poverxnasdan ikkinchi poverxnasiga o'tyaptimi? Elektronlar sakrab. Bo'ldi. Demak, stikovkami? Demak, qizil nuqta shu ham. Mana yomon rozetka ham qaysidir ma'noda mana shuni ko'tarishga xizmat qiladi, qarshilikni. Kattaroq qilib qo'yishga. Shu bilan yetib keldik, bo'ldimi, qutuldikmi? Ya qutilgan bo'lsa qani edi, xuddi shuncha yo'l orqaga bor. Ha, petla tugamadi, petlani yarmiga keldik. Petlani yarmiga keldik sirtmoqqa. 0 bilan yana qaytib ketishimiz kerak orqaga. Ketdi endi rozetkani bu yoqdan kirdi ana uskunaga. Tefalmidi u, konsanermidi, xaladinnimidi? Xuddi shuncha yana nuqtalar bor, bu yerda bitta. Borib avtomatga kiradi bu ham, ikki polisnida. Ha? Hozir bizda yo'limizda TPni faza filojogidan kelib, shotchilardan o'tib avtomatni chap tomonidan o'tib ketuvdik. Faza edi-da bu. Rozetkaga bordik, tefallimi, konsaner ichini aylanib chiqdik-da, qaytib kelib, endi mana bu yoqdan kelamiz. Mana bu yoqi nolu. Bo'ldi, orqaga qaytamiz endi. Yonidagi avtomat duh polisnini bu yog'i shotchini 0 tarafiga kirib chiqamiz. Traversga chiqamiz, stalbani 0 ga ulanamiz, orada uni ham ulamasi bor ekan 0 ni. AVVga TPdan olib chiqib qo'ygan, 2 ga 4 ga 185 dan 2 ta olib chiqqan ekan. 2 ta luch. Uni bittasidamiz. Bu yerda yana ulama qilamiz, kelib turib oxiri 0. Endi mana fazani filojogiga emasdi, 0 ni filojogidan o'tib, pastda umumiy 0 shinaga boramiz mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 ta stikovga boru yetvaguncha yana xuddi shuncha. Chunki 0 dan xuddi shunaqa fazadan qanaqa borgan bo'lsa, 0 dan xuddi shunaqa qaytib kelish kerak. Mana 20 ta qizil nuqta bor. Ya'ni er
umumiy qarshilik to'k sirtmog'iniki kichkina-kichkina 20 ta erchalardan, qarshilikchalardan iborat. Agar mana shu summarni qarshilik yetarlicha qiymatga chiqib ketib qolsa, qisqa tutashuv to'ki kuchlanish yaxshi bo'lsa ham endi bu safar. Kuchlanish yaxshi bo'lsa ham mana bu yomonligidan endi yana qisqa tutashuv to'ki avtomat otadigan qiymatga chiqa olmay qoladi va avtomatlar qisqa tutashuvda turib qoladi, otmay. Shuning uchun avtomat otmasa darrov uni bulg'ab tashlash kerak emas, loyiha oldin ikkinchi tomonni eshitish kerak, ikkinchi tomonni. Lekin shu bilan mana gapimni boyiga yomon avtomat, avtomatlarni yonini olmoqchi emasman hozir, bo'ldi. Avtomatlar hammasi oppo. Demak, hamma gap mana biz shuncha nuansni bilmasakamiz. Bu yerda masala biz o'ylagandan keyin ekan. Va to'k sirtmog'i degan narsa bor ekan. Butun boshli dars bor ekan 2 soatlik. Endi tushundik deb avtomatlarga bag'ri keng qarab va ularga sinishxaditilni bo'lib qolish ham kerak emas. Men bu bilan hamma avtomatlarni oqlab ko'kliga ko'tarib qo'ymoqchi emasman. Yomon avtomatlar ham ko'p. To'kiy petlar yaxshi holiga, hamma narsa norma holiga, bemalol otishi kerak bo'lgan holida otmaydigan avtomatlar ham ko'p. Va bir balo sertifikati yo'q, tufda, Xitoyda qatta chiqqan, xonadonni podvolida chiqqanmi? Va qaysidir yo'lda, cho'lda bittasi termoplazma apparat mashina olganda ichiga propellerni solib, shaqir-shuqur qilib korpusni quyadi-da, korpusni mog'li ustiga naklayka deb sepib, nomlarini uradi-da. Ichini ko'rsanglar, unaqa avtomatlarni ko'rgansizlar sizlar ham. Kelib qolgan Instagramlarda. Va ichidanmda qotirgan bitta sim o'tib ketgan. Mana bu to'g'ri o'chirganda o'chish kerak. Majbur bo'lgan o'sha yerga bitta mexanizm qo'yishga. Mexanizmni ham ko'rsanglar, na uchida kumush kontakti bor, na latulladan yasagan oddiy qora temirdan, ikkita qora temir bir-biriga tegadi, to'k o'tadi-yu baribir. Va qarshiligi katta, keyin qizib yotadi u. Qora temirdan mexanizm ham emas, oddiy narsa, bunda ko'tarsanglar, bunda tegib qoladi, nomiga tegadi u ham. Burjinalar ham deyarli kichkina. Nomiga tegadi, slabiy kontakt bo'ladi. Birinchi yoqishingizning o'zidayoq. Azato sizlar uni olib borib o'rnatib yoqqandan keyin bilasizlar-ku. Ungacha u pulini qilib sotadiganini sotib bir vagonni Kanada chegarasiga yetib olgan bo'ladi-ku. Qo'rqmaydi-da. Adnarazviy odamlar bor-da, anaqalar, tovarlar bor. Shu qilib mana arzon qildik, yangi firma zo'r deb lipivi hujjatlarni ko'rsatib, reklama qilib, dum gum etib 4 konteynerni sotadi-da, yo'q bo'lib qoladi. Ichini ochsanglar bitta sim o'zi o'tib ketgan bo'ldi. Na o'tdi, bimetal plastina bor. Na kumush kontakt bor, na elektromagnit uzgichi chulg'ami bor, na shtifti bor, hech narsa yo'q. Sim o'zini mundoq temir hammasi, ya'ni temirdan shu darajada noinsofki, o'sha simdan yasaganini ham misdan yasasa ham mayliydi. Arzon temirdan yasagan. Sotib ketgan. Va odamlar yengilligidan ham bilmagan, namuncha yengil bu, ichida hech narsa yo'q. Bilib qolib savdo tushib ketuvdi, ya'ni 3-4 yil hamma yoni sovutdi-da, odamlarni esidan chiqdi, oradan 4 yil, 5 yil o'tgandan keyin yana bitta tuftan olib keldi. Xuddi o'shani o'zida ko'targanda og'ir bo'lsa odamlar aldanib qolsin og'irligiga. Voy, avtomat og'ir ekan-u, demak bu ani ichida simli emas. Sim o'zi yengil bo'ladi deb sotib olsa, uni ham prosta temir bo'lak yopishtirib qo'ygan, ishlatgan qora temirni ham bitta bo'lagini, qanaqadir 62 gram keladigan 62 gram keladigan kichkina temir bo'lagini ichiga yopishtirib qo'ygan. Avtomat ushasanglar og'ir. Ichini ochsanglar yana chuv tushgansizlar. O'sha mundosim, o'sha temir yopishtirib qo'ygan bir chetiga. U yerda o'tiribdi Kanadada keyin kulib popladi va og'irligi uchib olganini qara bilan arzon. Bular o'zi arzon bo'lsa ovuradi o'zi. Va taki im nada deydi-yu, o'zi bular shunga loyiq deydi-yu. Qisman gapida jon bor. Odam sal faqat narxiga qarab sho'ng'ib ketish kerak emas-da, odam atroflicha qarash kerak. Bu bilan men avtomat ertaga menmi joylarda tufta avtomat sotgan, yomon avtomat otmagan, nimadir voqea insident bo'lganda mana YouTube mana 37-son darsimi nimasi
mana mutaxassis o'zi gapirib berdi. Tokyo'yi petlayaman deb Fortis'ga qolmasin. Va ularga hujjat bo'lib qolmasin. Yomon avtomat ham bor, rostdan otmaydigani ham bor, lekin mana bu omil ham bor. Lekin ma'lum o'ziga bozorda nufuzga ega, ancha yillardan beri tagli tugli deydi-yu. Tagli tugini surishtirdingmi desa, tagli tugli odamlar ekan deydi. Xitoyda rasmiy katta zavodi bor, rasmiy Xitoy reyestridan o'tgan elektr jihozlari ishlab chiqaruvchilar savdo palatasimi nimadandir ro'yxatdan o'tgan, bir qancha sertifikatlari bor, Yevrosoyuzniki bor, TUV bor, o'sha JE deydi-yu sertifikat Yevropaymi? Mana bu bor, TUV bor, yana nima bor? Va mamlaqa ham bor, 3 ta sisi Xitoy o'zini ichki anaqasi. Bir qancha joylardan o'tgan tagli tugli nufuzli avtomatlarni shunaqa otmay qolib u bu bo'lsa sal shoshmaylar-da, ikkinchi tomonni ham eshitinglar. Ikkinchi tomonni ham analiz qilinglar. Tokyo petla yomon bo'lsa u matematika, hech kim buni aldamaydi. Fizikski bo'l, er osh ketadi, i tushib ketadi. I tushib ketadi, tok va kezani C klass bo'lsa 5 dan 10 gacha, 8 kratni otadigan bo'lsa 8 kratni i nominalga yetmaydi. U 25 amperli avtomat bo'lsa, C25. Bu 8 kratnisi 200 amper bo'ladi. 200 amperga chiqmaguncha otmaydi bu. Hech kim buni urushib ham bera olmaydi, da'vo qila olmaydi. Katta qilib yozib qo'ygan. Bo'ldi, tok qanaqa qilib 200 amperga chiqsin? Agar bu TP o'zi transformator hamlaqa bo'lib o'laymi, qolaymi? Bir oyog'i go'rda, bir oyog'i to'rda bo'lib qalqib turgan bo'lsa, o't o'laman, joni uziladi deb. Qattan bu 200 amperga chiqsin qisqa tutashuvda. Yoki buji abgor bo'lmasa ham mana bu stikovkalar dabdala bo'lsa, flajoklar dabdala bo'lsa. Yo'lda ming uloq, bir xil ko'chalarni ko'ramiz, ayniqsa viloyatlarda osilib, voy mamincha ham ulab keturgan, mamincha simmi ham ulab keturgani ming uloq bo'lib yotibdi. Yomg'ir qorda yotib, oqarib yotibdi. Akislini oq parashoki shu darajada qaynab ketganki, akislini oqarib pastga ham to'kilayotibdi, oppa un bo'lib. Vabshe keskin qarshilik katta bo'ladi unaqa oqarib yotgan avtomobil akkumulyatorlari bo'shab qolsa oqarib ketadi, unaqa bo'libchi? Akislini bo'lib, oppa parashok bo'lib ketadi-yu. Alyuminlar ham bo'shab qolsa shunaqa bo'lib ketadi. Hatto bu keskin oshirib yuboradi qarshilikni. Mana mana shu bu mundoroq chidasa bo'ladi-da. Masha er maminga taalluqli ekan. Kattagina 10 bo'ladi bu qarshilik. Mana buni keskin oshirib qo'yadi. Bitta yaxshigina qorayib, qizarib, issiqdan akislanib bo'lib yotgan joy yaxshigina oshirib qo'yadi buni. Shuning uchun uni qarash kerak, hamma yog'ini tozalab, shukurkalab va kerak bo'lsa o'zini maxsus smaskalari bor, to'k o'tkazadigan, surib, yaxshilab bo'ltada tortish kerak. Boshidan odamlar "Men uyimni qarab chiqdim, zo'r" deydi. "Uyingni qarab chiqding, uying seni mana mamitdagi joyku uying. Hali seni uyinggacha mana buncha er bor-ku, qarshiliklar bor hali. Sen nima nari borsa shichotchigingacha qarab chiqding, reviziya qilib. Travers bor tominda. Ko'pincha traverslar hamla qo'yib yotadi, akislanib bo'lib, hamma ambirni olib siqib o'tiradi. Siqib uchib yonib lip-lip-lip qilib yaxshilab siqib qo'yadi, yana yomg'ir yog'adi, yana o'g'lim chiq deydi, anor ol pasatijdi, tepa debdi ulama joy bor. Mundoq qilib yuborgan ishlab ketadi deydi. Mundoq qilib yuboradi. Oqarib yotibdi akislanib bo'lib. Pad napirjeni, maza qilib ishlayman desa napirjenini o'chira olmaydi, qo'rqadi. Yo'q, uni qizarib, uji qizib, oqarib xususiyatini yo'qotib qo'ygan joyini kesib tashab, yaltirab turgan yangi joyini alyuminini ochib, uni yaxshilab skrutka qilish kerak, yo'qsa iloji bo'lsa skrutka emas. Gilzada qotirish kerak yoki nakanechni qilib, boltda yaxshilab tortish kerak. Mana shuni o'zi kattagina qarshilik. Bo'ldi, nari borsa shotigacha qila oladi, astalbani qila olmaydi. Stalbada sippi ulamasi bor ekan yoki goli alyuminni 3-4 ta joyda, 10 ta joyda ulamasi bor ekan,
u buni vakolatida emas, ayta olmaydi, chaqirib hech kimni so'ka olmaydi, alishtirmayman uni, ne 10 ta uloq qilding. Transformatordan mashaqqacha bitta yaxlit buxta top kelib tortgin deya olmaydi. Tepani ichiga kira olmaydi. Va u mana bu yerni hal qildi xolos, hali mamincha masala bor. To'k sirtmog'iga ta'sir qilib yotgan. Demak, bu gaplardan boyiga bo'mag'ur avtomatlarni odamlarga sotib, keyin joylarda otmay qolsa, darrov fortishga qilib bahona qilib. Mana dars, mana 37-chi dars YouTube'da. Mana mutaxassis gapi. Bo'ldi, sani demak, to'kvi petlin yomon, mana avtomatim yaxshi deb. Buni ham qurol qilib olmasin o'ziga. Hushyor bo'linglar. Hushyor bo'linglar. Va aksincha o'zi yomon avtomat sotganlar ham avtomatim zo'r, sani mamining yomon, uyingda razetkang yomon, traversing yomon deb bu ham qurol qilib olmasin. Bu endi informatsiya uchun aytildi, obshi qarab chiqish kerak, hamma narsaga qarash kerakki, mana bu omil juda ahamiyatga ega. Mana demak, tok petlasi bu avtomatlarni otishi bilan bog'liq bo'lgani uchun, avtomat otmay qolsa ancha chatoq ishlab bo'lgani uchun 200 amperda otadi bu C25. A tok 150 amper, 140 oshmayapti tok shundan. 150 amperda boyagi uy ichida yurgan 2.5 kvadrat anaqadan olib tushgan stalbadan simlari 150 amperga dosh bermay tutib qizib yong'in boshlanadi deyapti hamki avtomat otmayapti. Ha, otmasa tok kam ekan edi, xursand bo'lish kerak emas. Tok otishga kam. Simli uchun, sani uying uchun talofat katta tok bu 150 amper. Qo'rqinchli tok bu. Bu avtomatni otishiga kam bu. Sanga ko'p bu. Buni davomli qop ketish kerak emas. Xo'p, nimaga shunda davomli qop ketadimi? Bo'ldimi? Mahkummi o'sha uy yonib ketish ketsa? Yo'q. Albatta buni ichida yana nima bor edi? Teplovoy rasipitli bimetal plastina bor edi. U ham qarab turmaydi. O'chiradi. Faqat qanchadan keyin? 3-4 sekunddan keyin masalan. Qarab turmaydi. Avtomat ichida yaxshi hamki, ikkinchi himoyachi ham bor. Yaxshi hamki. Elektromagnit uzgichga agar ottirib yuboradigan qiymatga chiqmasa, shtiftdir. Ikkinchi bir qo'riqchi bor. U davomli kuzatib turadi. U sirasi og'adi. Faqat og'ir karvonroq. Sekin qimirlaydigan odam bo'ladi bir xilda. Ani uni uzatib yuborsa sekin turib shoshmay yuboradi, bir xilda lip etib uzatib yuboradi. Og'ir karvon, lekin albatta nazardan qochirmaydi. O'chiradi. Qachon? Oradan 3-4 sekund o'tkazib. Lekin mana shu 3-4 sekundda 150 amper ostida qop ketgan simli uji erib yopishib qolgan bo'lishi mumkin. Mayli pajargacha bormas. Lekin simli urinib qoldi, devorlarning ichidagi shuncha sim qimmatbaho aboyla qilingan, qimmat hammomdan o'tib ketgan bo'lsa, qimmatbaho kafilla qilingan uyni remontiga qanaqa katta pul ketgandi? Ichidagi sim qizib qoldi, uji urinib qoldi, qop ketib qoldi davomli. 4 sekund 150 amper ostida qop ketdi. 4 sekund. Katta narsa bu 4 sekund. Bo'ldi, tutab, qizib, bir necha joylari teginib ulgurdi. Bo'l, avtomatini ochsa ham paq, paq tashaveradi, ha deydi. Essiz mamisim erib ketdi, mamisim ikkinchi etajga chiqqancha yo o'sha omon qopdi. Lekin mamisimli uji eri bo'ldi devorlar ichidan, odamning yuragi siqilib, bu hammasi remo chopadi men devorlar. Yo xunuq qilib italyanskiy aboyda ham anaqa karabada olib o'tib ketib qoladimi? Xunuq qilib uyda hamma yoqda narujni karaba yuradi men. Qanaqa bo'ladi endi? Qizi bo'ldi-ku sim. Bo'larish bo'ldi-yu. Yaxshigina talofatmi? Yaxshigina talofat. Ko'ngilsizlikmi? Yaxshigina ko'ngil. Avotga hazil ekan pul ketmoqdi remontga. Va bitta mana mana petlarni kasopatiga o'zini uyi emas, mahallada mana mamitlarning itov ekan. Res ishlamagan, mutasaddilar ishlamagan, mana bularni kasofatiga buni uyida shu voqea bo'ldi. Ana endi mana shunaqa voqea bo'lmasligi uchun keyingi darsimiz nima haqida bo'ladi? Mana shundan o'zingizlarni himoya qilib olishni o'rgataman. Chiqdi, gapiryapti, reska yozyapti. Stalvani qara, o'ng uloq.
transformator to'layotibdi tomog'igacha. Noinsob kuchlanish 130 ga tushayotibdi. Uyda avtomatlar otmayapti, otadigan payt. Alishtirib ber transformatorni. Mana simlarni olib tasha stalbadan, yangi yaxlit sim tortib ber deb 10 ta joyga borib, 50 ta xat ariza yozsa ham rezultat bo'lmayapti. Endi nima qilish kerak u? Odam o'zini vakolatida ishni qildi, odam bu darsni ko'rib, bunaqa narsalar bor ekan, hamma stikovkalarini shukurkalab, tozalab, uyini ichini reviziya qilib chiqdi, hamma ulama joylarni. Ulama deganda yana diqqata, ulama deganda mana ikkita simni mana bunaqa qilib ambirni buralganini tushunmanglar faqat. Oddiy. Elektr hisoblagichga kirib turibdimi, qotib, shu ham ulama. Chiqishi ham ulama, avtomatni usti ham ulama, tegi ham ulama. UKK'ga kirsa ham ulama, chiqsa ham ulama. Shina qilgan bo'lsanglar, shitilarga, shinaga kirgani ham ulama, mana bundan tortib ketgani ham ulama. Shu hammasi ulama deganda anu xunu nomla burab ustiga naridan beri izolentami, skotchmi, izolentasi ham yo'ligidan salafan urab qo'yadi. Bir ahvol bo'lib yotgan mana bunaqa skrutkani tushunmanglar ulama deganda. Hammasi ulama aytildi-yu, hammasi ulama. Bu ham ulamaga kiradi. Modomiki quymamas ekan, demak ulama. Shu yerda elektron bu poverxnistdan bu poverxnistga o'tayotgan ekan, bu ulama u. Elektronni ko'zi bilan qaraganda o'sha nito joy. Sakrab o'tadigan joy. Va ozgina qaramasa nima bo'ladi? Mana qancha shotchilar silabiy kontaktdan qizib, karbalitlari dars ketayotibdi. Ulamalikdan de shu. Quyma bo'lganda shunaqa bo'lmasdi, yaxlit bo'lganda. Ulama borki, ertaga qizish ehtimoli bor, nimadir bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun ulamani kamaytiringlar. Stikovkani kamaytiringlar va yaxshilab reviziya qilinglar. Mana shuni bir beteng odamlar chiqdi, beteng guruhlar chiqdi, yoppasiga elektr hisoblagichlar Askuyaga o'tkazilayotganda, mana Toshkentda ishchi kuchi yetishmagandan xalq ko'p, aholi millionlab tez alishtirish kerak. Uni alishtiradigan xodimlar 10 tagina. 10 tagina odam 3 million ta xonadonni qachon alishtirib bo'ladi? 5 yildan keyinmi? Askuya tizimini operativni uji kuzda yoqib yuborish kerak masalan. Nima qildi? Bahorda qo'shimcha kuch tashadi unga. Qayerdadir o'qiyotganlar, mutaxassislar, boshqa sohadagilar, Tosh shahar nurmi u, boshqami, elektrikka ozgina aloqador odamlarni brigada qilib yig'ib, shotchik o'rnatishga tashavordi. Qo'shimcha kuch qilib. Ularning ichida shunaqangi bir ahmo, befarosat betayinlari bor ekanki, kim bilib o'tiribdi deb simlarni shundoq izolyatsiyasini ochmasdan shundoq tiqqandek qotirib ketgan. Tok o'tirgan uyga nimaga? Chunki qotirganda vind buralurib, ani izolyatsiyani anaqa bitta joyini buravurgandan keyin izolyatsiyani yirtib, vind anaqaga tegingan. Fazaga tegingan-da vind. O'sha yerda ozgina bo'lsa ham kontakt paydo bo'lgan, o'shaning hisobiga chiroq yonvurgan uyi. Lekin hammasi bir oydan keyin silabiy kontakt bo'lib tutab ketdi. Qorayib ketdi, qizib ketdi deb hamma yo shikoyat bo'lib ketdi. Qancha shotchilar ishdan chiqib ketdi. Kasofat, ahmo, befarosat ba'zi yosh odamlarni deb. Kelgan shu darajada bir ahmo, shu darajada bir odamlar bo'lganki o'shalar. Izolyatsiyani ochib o'tirishga erinib, nima qilasan deb shuni tiqib vint qotirib ketgan. O'sha vint izolyatsiyani shilib o'tgan joyidan o'tib turgan xolos tok. Uy uchun, uy egasi uchun mana chiroqingiz yoqincha, yondimi yondi, xursand uydagilar. U chiroq nima? 10 vatt, 10 vattni toki o'tiradi undan. 10 vattni 0,1 amper o'tiradi, ertak anaqani yoquvdi, konditsionerni yoquvdi. Ana u amper o'tolmay qoldi, bu yuzadanda qizib dabdali bo'ldi. Kelib ochishsa, izolyatsiyani ochmagan ham noinsof. Haromxo'r izolyatsiyani ochmagan ham. Ana o'shalarni reviziya qilib qo'yinglar. Qaranglar, ochmay qilib kelgan bunaqa haromxo'rlar yuribdi. Bitta-bitta ko'rib chiqinglar stikovkalarni. Takror aytaman, stikovka degani kultur nimani ma'nini bunda ulaganinglar ham stikovka shu. Mana bu chiroyli UKK'ga kirib, shundan chiqqani bu ham stikovka. Stikovka
xunuk bo'lib qorayayotgan mana bunaqa alyuminni bir biriga ambirdimlar, naridan beri burab qo'ygan emas faqat. Bu ham stikovka, hammasini revizya qilib chiqinglar. Xo'p, odam o'zini uyini qildi, vakolat doirasi Mamitgacha ekan, bo'l qil. Stalba o'ttigisin, bularni qanaqa qilib qiladi? Qila olmaydi-ku. Ariza yozadi, hech kim transformatorni alishtirib bermadi. Va uyini shuncha hamma yog'ini yaxshi qilgani bilan daji kerak emas narsalarni olib tashladi. Masalan, bu dars ko'rdi-de, yoqotmanmi? Avtomat, chiqishda yana avtomat, indikatsiya, volt amper, kosinus fini menga vobshe kerak emas ko'rib turishim. Yoqot hammasini, to'g'ri ula, kam bo'lsin ulama dedi. Hamma yog'ini zo'r qildi o'zini uyini, lekin ko'chada qila olmaydi-ku. Stalbani simlari ulama, ulama bo'yotdi. Transformatorni ichi dabdala bo'yotdi. Qolaversa, mamini o'zi dabdala abgor bo'yotdi. 140 voltga tushib, transformator to'lgan tomog'igacha. Alishtira olmaydi-ku buni. Xat yozibotdi, hech kim, mablag' yo'q unga deyapti. Alishtirib beringlar, baqvatrog'iga ketsa mablag' yo'q deyapti. Endi nima qiladi? Abu Xalbu bu mana bu o'zini uyini hal qilsa bo'ldi. Tokyo'ya petlarni ahvoli hal bo'ldi, zo'r bo'ldi degani emas u. Hali mamincha er bor-ku bu yerda qarshiliklar. Shularni hal qilmaguncha nikak mana bu o'nglanmaydi, bu o'nglanmaguncha nikak qisqa tutashuv tokeni sapchishi o'nglanmaydi-ku. Demak, avtomat baribir otmay qoladi. Baribir qimmat aboy, qimmat kafillarning ichidagi simlar erib ketish ehtimoli baribir saqlanib qoladi. Nima qilish kerak shunga? Bularga gap ta'sir qilmadi bularga. Ana shuni keyingi dars emas, keyingi darsimiz bir doimiy kuzatuvchilarimizdan savol bo'lgan ekan, kommentariyada qiziq savol. Nega visoki tomonda 10 kilovolt, 6 kilovolt ABC kiradi, hech qanaqa o'tdi, nol ham yo'qdi TPni. Lekin TPni bu tomonida ABC bo'lib nol ham chiqib keladi. Nol qatdan paydo bo'ldi. Kirishda yo'q edi-ku. Chiqishda nol qatdan paydo bo'ldi. O'zi nega zazimlik qilib qo'yiladi? Fazning kuchlanish nima, lineyni nima, umuman mash haqida yana tushuncha bering. O'zi bu haqida o'zi dars o'tganmiz. Lekin bular bizani sohamizni tasavvurimizni eng fundamental eng oltin asoslardan bo'lgani uchun buni takrorlab charchamaslik kerak. Men yana boshqacha talqinda mana shu haqida bo'ladi. Keyingi darsimiz ana undan keyingi darsimiz qilib bermadi, qilib bermadi. Endi nima qo'rqib yotish kerakmi? Qachon bir qisqa tutashuv bo'lib qolsa-ya, uni shart emas, bola anaqani tiqishi. Razetkaga mundoq perimetrga oyisini, chochini, shpilkasini tiqib karotka qilish shart emas u. Bolalarga qarab turarman desa. O'zi bo'lib ketishi mumkin, cherdida sichqon yeb qo'yishi mumkin, nimadir ezilib qolishi mumkin, yo uskunani ichida bo'lib ketishi mumkin. Prosta konditsionerni ichida ishlab turgan konditsionerni ichida titraverib nimadir bo'lib ichidagi zavod o'rnatgan simi izolyatsiyasi shilinib, tep paq etib ketdi mana. Avtomat otmadi. Chiqdi tu qiz anaqa xira bo'lib qoladi sirasi. Karotki bo'lsa bitta chiroyli xira bo'l, xira bo'lib ushab turibdi anaqa bo'lib. Juda sovuq anaqa. O'zim ham ko'rganman-da. Chiroyli xira bo'lib anaqa lipillab turadi, zzz qilib. Ishkal bo'yotgan bo'ladi o'shanda. Yaxshilik alomati emas-da bu. Ketdim yana. Yurak hovuchlab yashash kerak menda. Qo'rqib yotish kerakmi? Shuncha aboyim ertaga ketib qoladi deb. Yo'q, unga hojat yo'q. Odam o'zini ehtiyotini qilib olsa bo'ladi. Ana undan bittadan keyingi darsimiz shu haqida bo'ladi. Shunday bir qurilma borki, shunday bir relay borki, uni relay napряжение RN deydi. Kuchlanish relaysi deydi. Mana shu haqida men darsimiz bo'ladi va bemalol xotirjam uxlayverasizlar, buni bilib olsanglar, o'rnatib olsanglar, juda ajoyib narsa, juda ham kerak narsa. Har bir xonadonga tavsiya qilaman, har bir xonadonga. Ko'rmasiga men lubboy xonadonga hozir nima tavsiya qilaman? Albatta dif avtomat yoki uzoq qo'ygan deyman. Dif avtomat yoki uzoq qo'ygan. Bu siz yashama deyman. Ikkinchi shunaqa tavsiyam RN qo'ygan deyman. Relay napряжение, kuchlanish relaysi. Bittadan keyingi darsda gaplashamiz. Bitta keyingi darsda umuman yana transformator lineyni fazni kuchlanish nima, farqi nima, nega unaqa bo'ldi, nega bu 220, nega 380,
Nega A 220, B 220 de. A bilan B 220 qo'shib 220. 440 emas-ku, negadir 380. Nega A da 8 amper tok oqyapti de, B da 12 amper oqyapti de, 0 da ya C da 18 amper oqyapti de, 0 da 12, 16, 18 dedim. Shularni jamlangan katta tok oqmayapti de, kam tok oqyapti. Alohida alohida A da B da kattagina tokiladi. Uchchalovi jamlanayotgan 0 da esa juda kam tok. Nega unaqa? Umuman qiziq tema, mana bu haqida gaplashamiz keyingi dars. Undan keyingi dars eren haqida gaplashamiz va mana bu qo'rquvdan qutulasizlar. Tok va petlarni bildim, abgor mana mahallamda jahlim chiqib ketyapti. Mutasaddilarga, joylarga yozdim 20 martalab, ariza tashlamagan joyim qolmadi. Sovuq qoldi, hech kim shug'ullanmayapti. Endi men yurak xovuchlab yashab charchadim. Kechasi bilan bir karotka bo'lib qolsa-ya, avtomat otmasa-ya, simlarim erib ketsa shuncha remontni bizamanmi yoki xun o'qib karavada tortamanmi deb asabim buzilyapti deganlarga xotirjam bo'ling. Boshqa yo'li bor. Xotirjam bo'ling. Uyingizni himoya qilib olishni o'rgataman. Ana u haqida gaplashamiz. Demak, bugungi tok sirtmog'i yoki yana ham aniqroq fokuslab aytsak, faza 0 sirtmog'i haqidagi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.